Çeçevaramayan da böyle oldum. Çerçelik ettim. Çerçelik ettim. Pul olmasından doğu o gün Joyce Bogan mı? Bogan. Kaysat. Şunlar sana ete de gün vakti geldi. Bitti miyimiz? Hemen polvanımız tıkı duradı. Olmasam torusunu iteyim. Ben et almayayım ben. Onu Abdullah Reis koyup durganı da. Lekin ben sağlığı ona kadar vermeyeyim. Şu adamda atını şimdi cügeğinden meydan geçip sonra gelme. Ama trend de uşa durdu ağzı. Boydan otobüs çıkardı. Kembağaldan polvan çıkardı. O şu cevap verdiniz de. Ha? Ama kadar cevap verin. Şimdi polvan mandı. Turu da oturuşam. Kıyın da. Uçurttırayım. Uçurmayayım ben şu cevabı da. Verin yani. Ya ben hazır. Hayat mecbur kılış mümkün. Yokçuluğu mecbur kılış mümkün. Şu tertipte şu odam oruna attı şetkin. Uzur soruyoruz, geçirim soruyoruz. Bu nohaklı mı? Yok, nohaklı. Hazır gününde şu aldı sonralardan baktırdı değil mi? Kim? Hazır kamera getirdim akşama. Yani yok kamera getirdim. Siz etuatsız ki siz üçün de mi bu sport hobi mi? Trikçilik mi? Yani trikçilik dediğin yokçilikten çıkıp geledi hemen arası. Bu sır bola kalsın. İslergen bu soru mecret edin vakti kirlidir bu ilima. Ben şu soruya cevap tapken muhlisim ya. Tayyip eder galiba. Ya bu ne akı mıydı? De o da mı bu ne akı? Ben ulağda o ahırdı sen bu ne akı inelme gel. Doğru sözden de açtım nasıl? Bismillah. Selamun aleyküm kaderli muhlisler. Bugünkü kahramanımız yurtumuz bayrağını koşnu memleketlerde yukarı kurtarıp yürgen. Mashhur Ro'zi polvon farzandi Rustam polvon bo'ladilar. Assalomu alaykum polvon. Assalomu alaykum. Katta rahmat sizga qimmatli vaqtingizni ayamasdan turkimizga rozilik bildirganingizga. Muxlislaringiz bilan ko'rishib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum biz uchun qadrli bo'lgan muxlislar. Salomat bo'linglar, bolalaringizga shukr. Polvon savollarimiz juda ham ko'p. Ruxsatingiz bilan boshlaymiz. Memnunman. Xo'p, birinchi savol uloq ko'pkariga kirib kelishingiz haqida. Necha yoshingizda kirib kelgansiz? Uloqqa kirib kelishimiz shu 2002 yildan o'tmaganmiz. Shu bitta to'y olganmiz. Unga dadam rahmatli sababchi bo'lgan. Shu bitta to'y olib bering deganimizdan keyin Beshariqqa borib shu to'y olamiz dedik. Keyin dadam rahmatli o'rtog'i Kerem polvon hazır ham bor. Şu adam iki ula birbirini ko'rgandan keyin şu ularinga şu bitta toy bor hoji bo'yinda. Şu otni olib bersang bir polvon nima ularni bir polvon qiladi. Degandan şu bir qalbga uchqun tushdi-da. Shundan keyin şu otni olamiz, şu otni olamiz bizni polvon qilar ekan deb. Shu dalada ekan, o'sha yoqqa bor, hayya hayya qilib. Bari o şartta agenden şundan başlandı da. Şu tayda aplandık. Ula kap çıktık, bir iki minip gördük. Yaşın bir iki... içidir o gen şunda? Yaşım... Yaş... 19'du. 19, 20 yaş bugün bana geldi. Endi o'zingiz va oila a'zolaringiz haqida gapirib bersangiz, biz bilishimiz bo'yicha sizni otangiz ham polvon bo'lgan ekanlar, Ro'zi polvon. Dadamiz polvon bo'lgan, Ro'zi polvon deb xalq nom bergan buni. Onam ikkita singlim bor. Yana bittasi o'sha mumkin bu. Oilada 4 ta farzandmiz. Ikkizlar ham polvonlar. Ha, o'shani. Farzandlardan? Farzandlardan hozircha 3 ta. İkide oğul, bir de kız. Maşallah. Yaşız? Yaşım benim doğalısı 40'a tolup, 41'e karıp kadın bastık. Maşallah. Şimdi 82. yıl, kaçsa oykun? 6. yanvar. 6. yanvar. Boyuz, vazniz? Boyum 1.76, vaznım hazır 91 kilo. Siz onu payıda sal kotarın. Evet. Az endi mana ayağda tremelen hisobiga sal ves aldık da. Biz şu 85 kiloga qaytamiz inşallah. Siz 19 yaşımda uloq ko'pkariga kirib kelganman deb aytdingiz.
19 yaşında 40 yaşında sebepçi bo'lgan insan kim? Şu insan hakkında gapir versiz kim bo'ladi lozim? Şu dedem. Şu dedem ota berdi. Şunu minib şu odamni gapi meni Beshariqda chorvoq to'ramasida Karim polvon dedemlar bilan bitta pakalinida chopganda shu davrda chopgan. Shu odam aytgandan keyin o'sha polvon bo'lamiz ekan degan narsa kirib qoldi-da. Shu uchqun tushdi. Shundan shu otda olamiz, shu otda olamiz. Bizni polvon qilar ekan degan kallaga nima kirganda? Shu otda olib kelib, shu otda shu xalqqa ko'rindik, muxlislarga ega bo'ldik. Shundan keyin uni buni shu otvozlar omon bo'lsin. Otvozlar otini minib-minib elga tanildik. Shu 19 yoshdan boshlaganman deysiz, lekin 19 yoshgacha siz uloq ko'pkariga o'zi qiziqib chiqib yurgansiz qatnashib. Yo, chiqib yurganmiz. Ha, 90 shu 90-yillardagi uloqlarda, rayonlarda uloq bo'lardi, dadam rahmatli chopardi. Şu turbinani oldiga persiplarni oldim urardi. Shu persepda birinchi persep bizniki edi. Shu dadamni dadalari, onamlar, ukamlar, shu qatar bo'lib o'tirib olib, termizda cho'ylab olardik-da. Choy tashirdi. Ha, shu dadamga choy keladi, persepda termizdan kuyib berilar. Shu shundan shuna bo'lib, kim o'rtada uloqlar ham yo'q bo'lib ketdi. Oilaviy o'zimizda nimalar bo'lib qoldi, keyin otdan uzilib qoldik-da. Shu 95-yillar qiyinchilik bo'lganda, jinni qo'qinganimiz bu bo'lgan. Yo, Xudoga shukr, yana sekin tiklanib, mazaga tushdim. Hozir yaxshi. Hozir alhamdulillah yaxshi. Otangizni nomlardan siz hozirgacha choptirib kelyapsiz Ko'kjon. Bu Ko'kyol ot haqida ham ikki og'iz gapirib o'tib keting. Bu toyligidan o'zingiz katta qilganmisiz, o'zingiz tarbiyalaganmisiz yoki tayyor olganmisiz? Bu otni o'tkayli ukam nimadan olib keldi? Qirg'izistondan olib keldi. Shu ot qilamiz, qilamiz deb oldim bo'lgan. Shu endi uni qilay, buni qilay deb orttira olmadik. To'g'risi. Endi mana Xudoga shukr. Shu bitta ot tiqib dadamiz nomidan choptiryapmiz-da. Bu o'zi 5 yoshligidan 4 yoshligida ukam ko'rgan Qirg'izistonda. Shu ko'rgandan keyin nasib ekan bultirgacha turgan. Keyin bultir borib olib keldi. Ozg'irroq edi, shu dekabr oylarida olib kelardi. O men yanvardan oxirlarida olib chiqdim-da uloqqa. O'zimiz boqib, boshqatdan sovutib. Hozir 7 ga o'tdi. Xudo xolasi o'tdi 7 ga. Summasi nech pul bo'lgan? 6700 ga hamki oladik. Sezon tugagandan keyin narxlashmadim. Yo, unisi bunisi so'radi. Polvon bersin, u bu deyin, dadamiz nomidan choptirib turay deb. Nima qilmadik? Uyda hozir bitta ot bor shu. Bitta ot bor, bitta toy bor. Tushunarli. Xo'p, otangiz haqida so'zlab bersangiz. Ha, otam. Inson bo'lganlar. Dadamiz traktorchi bo'lgan. Shu oldin rayon kolxozlarda traktorchi bo'lgan. Oilada 6 ta o'g'il bo'lgan, bitta qiz bo'lgan bular. Shulardan ikkinchi farzand dadam bo'lgan. Shu traktorchi bo'lgan, keyin biz aylanib fermer bo'ldik. Bir 10 yil fermerchilikda yurg'izdik. Keyin shundan keyin endi umr qisqa ekan, qismat shunday ekan. 2009-yili 1-aprel kuni o'tgan. Alloh rahmatiga olgan bo'lsa 50 yoshlarida. Ham traktorchi bo'lganlar, ham ko'pkarlarga chiqib ulon. Ha, ha, Tolibjon rais Otaboyev degan odam bo'lgan. Biz bilamiz ustoz deydi, deyishardi. Shu Tolibjon rais otlarini shu traktorda yuklab oborib yurib, oborib yurib, keyin u reis bilan bitta nimada ishlagan. Shundan bo'lganda shu otlar toshib borib, minib-minib, keyin polvon bo'lishga kelganda. Mashalloh. Otangiz traktorchi bo'lgan ekanlar. Sizga ham bu kasb o'tganmi? Albatta. Siz traktorchiman deb faxrlanib gapira olasizmi? Albatta.
Demek siz fakat polvonmasız traktörçiyamsız. Ha, traktörçilik qilgan. Ha, traktorim hozir mana sezon. Urush qilyapti. Bu ular endi polvonlik bu hobbi, qiziqish, odamda azarti, sport shunga olib kirib ketar ekanda, o'zi xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Bu biro traktorchilik deydi, biro u deydi, biro bu deydi. Buni ichiga kirganingizdan keyin kimdir beradi? Bermagandan duvon olib ketaveras. Ular sezon tugashi bilan chiqamiz, traktor sezoniga kirib ketamiz. Traktor sezonidan chiqib zalga o'tib ketamiz. Shu zalda hayya-hayya qilganimiz uchun yana ular sezon kelib turdi. Yaqinda 20 yosh edik, aylanib 40 ga kirib qoldik mana. Alhamdulillah. Kam bo'lganimiz yo'q. Xudoga shukr, shu to'rtta tuyoq tarqasidan el tanidi. O'zimizga yarasha muxlislarga ega bo'ldik. Qaysi Tojikistonga boramizmi, Qirg'izistonga boramizmi? Qaytga borsak, yorog'inimiz bor, tanish bilishimiz bor, muxlisimiz bor, hurmatimizni qiladi. Xudoga shukr. Bu ulug' narsa ekanda bu ot. O'ziga bir marta rizq qilsa, egasiga 10 marta degani. Mana hayotim davomida ko'rdim shularni. Xudoga shukr. Boshqalarga namuna bo'lsa arzigulik bo'ladi. Albatta. Qolgan ko'z tegmasin. Hozir aytib o'tdingiz, ko'kkar, uloq ko'kkarini kimdir tirikchilik deydi, kimdir sport, kimdir hobbi deydi deb aytdingiz. Siz uchun nima bu sport, hobbimi yoki tirikchilik? Bu hobbi. Hobbi. Bu qiziqish. Pul uchun chopmaysiz. Yo'q. Tekinga ham chopganmisiz? Hozir duo, kimdir duo beradi, kimdir bir nima beradi deysiz. Duoga ham chopganmisiz? Albatta. Berganini olib ketaverasiz-da, mana misol uchun aytadi. Bu polvonlar boyni otini chopadi, bu polvonlar kambag'alni otini chopmaydi, u qiladi, bu qiladi. Shu joyda bitta savol bering. Boyni otini chop, marra qilib, marra qilib. Misol bir yaxshi solimga marra qilib turib, pul olmagan kuningiz bo'lganmi? Pul olmasdan duo olgan, siz hozir boshida aytdingiz, kimdir duo oladi, kimdir pul oladi deysiz. Pul olmasdan duo olgan joyingiz bo'lganmi? Bo'lgan. Qaysi ot? Mana shu Ismoilxon Uloq berganda Gerkules otni olib kelgan, shu ana 2021 mi, 20 mi? 20. 20. 2020, aha. Hali Shohrux akaning Gerkulesini olib kelgan. Shuni minganmi? Shu Shohrux akani otida qo'sh tuya bir tanaga soldim. Endi Xudo shuni buyurdi, soldik. Keyin oxirida ham mingan edim-da, uje oxiri bo'ldi. Uloq maydondan chiqib borsam bir 5-6 ta chol o'tirdi ekan. Shu otlar qasdan kelgan ekan-da, shu otni muxlisi fanat ekan. Shohrux aka mushta turdi ekan. Polvon baqana bo'ldi dedi. Kim aytdim Shohrux aka? Mana shu ulug' odamlar turdi ekan. Shu odamlar meni bir duo qilsa bo'ldi dedim. Xolis dedim. Shu odamlar, shu chollar duo qildi, ishonavering, million bergandek bo'ldi-da, mazza qildim. Bo'ldi shu bilan polvon dedi. Pul olmadingiz? Yo'q, pul olmadim. Kim polvon dedi, men o'zim yuragimdan dedi, mana shu bitta tuyasini olib qo'ying dedi. Yo'q aka, men bu solim otniki. Siz uyingizga demdek qilib hayda borsangiz, uni kayfi boshqacha bo'ladi-da. Desam, yo'q dedi. Polvon xafa bo'laman. Mana shu bitta tuyasi sizga dedi. Men qalban dedi, sizga aytadim. Bo'ldi aka, siz nima aytsangiz shu. Shu tuyasini keyin berib ketdi. Lekin istamadim. O'zi shuni taklif qildi, berib ketdi. Cholla duosini oldim, mazza qildim-da. Demak, shunaqa ko'p bo'lgan endi, mayda-chuyda endi, hali mayda solimlarga so'rsangiz, boshqa qilsangiz, yangi otvozlar bor, mazza qoradi. Yo, necha pul bo'ladi? Endi ularni ham haligi yangi otvoz bo'lsa, bilmaydi-da bu pravilani bilmaydi. Polvon mununcha oladi degan fikrda bo'ladi. Uni tagini surishtirsa, asli unday emas. U polvon bilan gaplashmaganligi uchun shunday deb o'ylaydi. Polvon bilan gaplashsa endi ko'p bo'lgan uni ishlar. Polvon $500 oy, mununi oy, bir marta hisob bering. Haligi poloska bo'lsa ham hisob bering degan kunlari bo'lgan. Endi rizq qilsa solasiz-da. Albatta.
Bu Xudodan hammasi. Nasib qilganlarni so'ganmiz, duolarni olganmiz, berganda pulini olganmiz. Shunaqa. Eng katta solimiz. Eng katta solim. Eng nima tikkan bo'lsa soldik. Yo, mashina, yukundan kotorolar solimga solganmiz. 9 solganmiz. Eng kattasi. Mashinaga solmaganmiz. Ya mashinalar endi bu yildan devorlar tikishni boshlandi. Jiguli, bugula, bunaqa maskuchlar tikilardi. Meni birinchi solimim ham o'zi maskuch bo'lgan. Birinchi katta solimim mana shu pastqo'rg'ondan Nabaka polvon hozir ham bor. Akalar Nosir chavandoz bor, Yusuf aka bor. Shular Nabaka uloq berganda Hoji o'rtamni, shaharda hoji o'rtam, asl hojini Tarnadasi bor edi. Shu Tarnadada ikkinchi maram ekan, maskuch tikkan. Endi mashina desa, u paytda shunaqa edi-da. Shu mashinaga solganman. Maskuch, maskuch. Undan keyin ham ko'p soldik maskuchlarga. Eslab o'tdingiz qaysi otni solganingiz ham aytib o'ting. Tarnada. Tarnada degan Buni oldin Shohrat akam olib kelgan. Menga shu yo'nalishda sportga olib kirib, shu ustimda ishlatgan. Shohrat aka meni hozir ham shaharda, hozir ham zalda shu odam. Shu 2005-2006 dan zalga borgan bo'lsam, shu odam bilan shu odam olib borgan zalga men. Polvonning faoliyatida sizni bir qanaqadir o'rin egallashingizda bu insonning bir hissasi bor desak adashmaymiz. Ha, juda katta hissasi bor. Hozirgi kungacha ham oqibatinglar bor. Ha, hozir ham o'sha zalga boramiz. O'shanda ham o'sha zalga borganmiz. Shu odamni oldiga borgan. Menga zallarni bepul qilib qo'ygan. Ha. Hozirgi kungacha. Ha, hozir ham bepul. Hozirgi kunda ham otlarni chopasizmi? Yo'q, hozir otlar yo'q. Lekin zallarni tekin qilib qo'yganlar. Ha, zallar tekin. Shu eski qadirdon aka ukamizda. Hozirgacha hurmat qilgan, hozirgacha ustozlik vazifasini bajaratdi. Sen unday qilma, bunday qil, bunday qilsang bunday bo'ladi deb. Hozirgacha. Shu odam. Faqat siz uchunmi? Yo'q, Ravshan akam uchun ham. Ha, Ravshan shogirdlar hammasi uchun. Sport zalda ekan. Ha? Shunaqa insonlar ko'paysa, albatta, Alloh rozi bo'lsin bulardan. Yosh polvonlarimiz ham rivojlanib, yurtimiz ham baro yana ham ko'klarga ko'tarilib boradi. Ha, ilohim. Sog' bo'lsa. Endi bir ustozimiz deb aytdingiz. Bizani ustozimiz deb hali aytdim, kirib kelishingizga sababchi kim deb otangizlarni aytib o'tdingiz. Endi keling, ustozlarga ham to'xtalib o'taylik. Sizni ustozlaringiz kimlar? Biz endi dadamiz ustoz bo'lgan. Ko'p narsani otadan o'rganganmiz. Keyin uje 1-2 cho'g'ganimizdan keyin duo olish kerak, kimdadir ustoz deb nima qilish kerak deganda shu Ma'rifa rahmatli Elmurod polvon akalarimizni ustozi bo'lgan. Biz ham keyin shu odamni chaqirib, shu odamni ustoz deb tanob, hozirgacha shu odamni ustoz deb bilamiz. Yosh katta edi, endi shu odam shu 70 yoshigacha otdan tushmadi. 70 yoshigacha ot chovdi, uloq chovdi. Juda yaxshi edik. Hayot shunday ekan endi. Demak, uloq ko'pkarida sizning ustozingiz Ma'rifa. Ravshan ukamniki ham Ma'rifa. Ikkovimiz bitta odamdan bataq olganmiz. Maktab to'g'ridagi bir ustozlarni ham eslab o'tish niyatingiz yo'qmi? Maktabda o'z qanaqa o'qigansiz? Maktabda yaxshi o'qimaganmiz. Sababi sharoit og'ir bo'lgan. Endi tirishchilik desa, endi yo'qchilikdan chiqib keladi hamma narsa. Bor bo'lganda o'qigan bo'larmidik balkim. Shu yo'qchilik majbur qilgan, ishlaganmiz.
ishga kirib o'minganmiz, otarib o'minganmiz. Endi tirikchilik uchun bozorga chiqib harakat qilganmiz deb, mol bozoriga chiqqanmiz, mol tashiganmiz odamlarning molini. Shu 95-yillar qiyin bo'lgan, og'ir kelgan. Hali nonga qiyinchilik bo'lgan. O'sha yillarda qiynalganmiz. Endi hammada ham bo'ladi qiyinchilik. Endi shunaqa qilib bir qiyinchilik chiniqtirganmi deyman-da. Ko'sta emasman hozir yurtimizda unaqa narsalar yo'q. Ha, alhamdulillah. Yaxshi, zo'r, juda ham zo'r zamonda yashayapmiz. Shunaqa zamonda yashayapmiz. Xo'p, sizni farzandlaringiz polvon bo'lishiga siz hozir yo'l qo'yib berasizmi yoki o'qitasizmi polvon bo'lishiga qarshilik qilib? Endi katta farzandingiz necha yosh? Katta farzandim 16 yosh, 17 yoshga qarab ketyapti. Polvon bo'ladiganmi yo o'qiydiganmi? Yo, endi hozir o'ziga qo'ysam polvon bo'ladi. Endi bir ikki uloq oshirib berdim, qaqildi, bir qaqildi. Fikri buzildi. O'qigan deb turdim boshida. Endi balki bir ikki travma olib o'qiganimdan keyin bolalarga ham nima qilmaysiz-da, endi ravo ko'rgiz kelmaydi, qiynalmasin deysiz. O'shanga o'qi. O'qi deyapman. Endi bayani vaqt ko'rsatadi xolos. O zaman talabi ham shu o'qigani yaxshi hozir hamma narsa bor. Xolos. Sharoitlar zo'r, yurtimizga ko'z tegmasin. Bo'lmasam shu savolni sal boshqacharoq qilib bir berib ko'raman o'zingizga faqat farzandingiz to'g'risida aytdingiz. Hayotingizni boshqatdan boshlash imkoni berilganda yana polvon bo'lgan bo'larmidingiz? Traktorchilikni qo'yib turinglar, sizga hobbi polvon. Yana polvon bo'lgan bo'larmidingiz? Hayotingiz boshqatdan boshlangan. Bo'lardim. Nimagaki qonni o'tganda bu. Tark eta olmasdim. Baribir men ishingiz Bag'dod tiralib tursin, boshqa bo'lsin. Shu uloq degan kuni hamma narsa orqada qoladi, kechiladi. Shu uloqqa qarab yuraveramiz. Tinchlik bo'lib tursa, o'lim bo'lmasa, boshqa narsani tashlab ketiladi. Bo'y narsani tashlab uloqqa ketaman. Uzoq bag'ir endi boshqa davlatlarga ham chiqib uloq chopgansiz. Mana Samarqand, Qashqadaryo tomonlarga ham bor uloq chopgansiz. Shunaqa paytlar bo'lganmisizda yaqinlaringiz bilan diydor g'animat qiyomatga qolgan kunlar. Hozir aytyapsiz-ku. Uloq ko'pkari bo'lsa hamma narsa to'xtaydi. Biz uloq ko'pkariga ketamiz deb endi shu Qo'qonning atrofida bo'lsa-ku yaxshi. Lekin uzoq yo'llarga ketib qolsangiz uloqga yo'lda bir har xil kulm bor ba'zir. Shunaqa bir diydor g'animat, diydor qiyomatga qo'ygan kunlar ham bo'lganmi yaqinlaringiz orasida? Yo'q, uni bo'lmagan. Bo'lmasan, bo'lmagan. Yoshligingizda yana qaysi sport turlariga qiziqqansiz? Boksga qiziqqanmiz. Boks maktablariga borganmiz. Jichcha-pichcha borganmiz. Endi mutlaq borishga sharoitimiz ko'tarmagan, hali qiziqishib o'rtoqlarga qo'shilib borganmiz. Uloq ko'pkari tarixida nomi qolgan buyuk polvonlar deb kimlarni ayta olasiz? Bunaqa polvon ko'p. Sana bering, ko'p bo'lsa. Xalq bilsin. Endi bular eskilar, yosh katta polvonlarda. Mana bir boshda endi men shu otga minibman-ki, shu polvonlarni bilaman-da. Hozirgi kungi polvonlarni faqat gapiraversak bo'ladi. Ha, yo'q endi. Ha, tarixdan endi kelamiz-da endi o'sha boshidan shu biz otga minibmiz-ki, shu polvonlarni havas qilganmiz. Biz ham shu polvonlardagi qachon uloq solamiz ekan deganmiz. Muzik. Polvonlar o'shalar. Mana shu dadamlarimdan bitta nimada chopgan bular. Mana Nursuxda Karim polvon. Mana hozir ham bor. O'g'illari bor, Ulug'beylar men bilan teng. Mana nabakalar bor. Nosir chovondozlar bor. Abdurayim polvonlar bor.
ukasi yana Ahror aka bor, hojimani. Ha, Süleyman polvon. Juda polvon ko'p. Endi hozir esimga kelmayapti-da otlar. Meni ham juda kallam xotiram zo'r emas. Mana hozir ma'ruf bo'lar. Ma'ruf bo'lar. Abdurahmon akaning ukasining otini esimdan chiqarib qo'yibman. Siz hozir shu faqat shu atrofdagi polvonlarni aytib o'tdingiz. Kimning Toshkent, Sirdaryo, Samarqand tomonlardan ham biri eslasiz. Tarixda qolgan büyük polvonlar deb. Yo'q, men mana hozir Qudrat Xo'ja akam bilaman. Xo'p. Men ko'zim bilan ko'rganimda shu 2000 tarixda qolganini bilasiz. Ha, 2000 nechinchi yilki mana shu Beshariqda 5 talik respublika chempionati bo'lganda shu Qudrat Xo'ja kelgan. Shu odamni ko'rganmiz. Biz yosh bo'lganmiz. O'sha kamandaga meni ham dadam rahmatli qo'shilar qilib qo'shgan. Jinda sal allashganman. Shu Qudrat Xo'ja bir uloq bosgan, bosib turganda borib men bir ikki tortganman. 5 talikda endi bir kamandaga qo'shilib bir o'ynab qolgan. Shularni bilamiz endi. Osha Abdurahim Polvonning mehmon aka bo'l mehmon hoji. Mana Abdurahim Polvon hoji hajiga borib keldi hoji aka. Nizom aka ukalari. Shularni bilamiz. Osh. Tarixda nomi qolgan buyuk polvonlar deb sanadik, sanadik. Qo'qondan Elmurod Polvon borlar. Bular to'g'rilarmi nima deysiz? Bular ham tarixda qolgan nomi qolgan polvonlardan deb bilasizmi bularni? Yo, tarixda qolmagan bo'lsa ham, hozir mana ular chopmaganlar-da, mana hozir chopgan yo'q-ku, men hozir aytganlarim u tarixda chopgan. Hozir chop turibdi. Ha, chop turibdi. Mana hozir Elmurod aka ham tarixdan chop kelyapti, hozir ham chopyapti-da mana. Hozir ham zo'rlik qilib chopyapti. Siz farzandlaringizga quloq ko'pkarni ravo ko'rmayman shu bir travmalarimdan keyin deb aytdingiz. O'zingizni yaqinlaringiz, do'stlaringiz yoki shu ota-onangiz hech bir aytishganmi faoliyatingizni to'xtatishingizni, shu siz o'zingizni kasbiy bo'yicha ishlashingizni? Yo'q. Qarshiliklar bo'lganmi? Yo'q, qarshiliklar mutlaq bo'lmagan. Endi hamma ishda ham og'ir yengili, issiq sovug'i bo'lar ekanda. Shu onani duosini olamiz. Qishib turgan bo'lsak ham chiqib ketib, duodan keyin to'g'ri bo'lib ketgan kunlarimiz ham bo'lganda. Sira bir tasha qo'y, unaqa bunaqa deb hech kim o'ylabi bunaqa bo'lmagan. Onam bor, Xudoga shukr. Umrlar uzoq bo'lsin. Shu duo qilishadi, ko'ngil to'q, xotirjam, hech bo'lam o'ylamayman. Onam duo qildi, Xudoga tavakkal, mutlaq orqaga qaytish yo'q. Va duodan keyin xudo xolasi inshaalloh odam kam bo'lmasa ekan. Eng yaqin do'stingiz. Do'stlar ko'p. Endi haqiqiysi bitta bo'ladi. Haqiqiysi bitta bo'ladi. Endi bu sir bo'la qolsin. Xo'p, hozir polvonlar haqida eslab o'tdik. Keling endi Namangan To'raqo'rg'ondan mashhur polvonlardan biri bo'lmuş Karim Polvon haqida ikki og'iz gapirib o'tsangiz. Karim Polvonmini o'rtaqmiz, do'stmiz. Bilib-bilib uloq chopamiz. Yaxshi polvon, kuchli polvon. Beg'ubor polvon. Yoshilar ham teng. Teng, teng, teng. Tengdosh do'st, uzangidosh do'stlar. Shunday. Ko'z tegmasin do'stligiga. Qashqadaryo va Surxondaryo uloq ko'pkarlari haqida gapirib bersangiz, borib o'tdi, uloq chopganmisiz? Yo, bormaganman ularga. Sabab? Endi ishga ish qurolingiz bilan borishingiz kerakda. Libo'y ishga, masalan, usta bo'yin, boshqa bo'yin ish qurol bilan borsangiz ish yurar. Endi uloq ko'pkarda ish quroli nima? Otdi.
otsiz borganingizdan keyin hech kim bilasiz edi. Endi bitta polvondan bitta ot so'raysiz, sizni taniydi, boshqa qiladi, ot bersa bitta beradi, ikkita beradi. Endi bag'dan borgan 3 ta 4 ta polvonga endi bitta guruh bo'lib borsak, bitta komanda bo'lib borsak, bizga eng kam 10 ta yaxshi ot kerak-da. Mana zo'rdan tushsak, men zo'r ham 15 minutda charchaydi. Bitta zo'r otdan tushsak, yana zo'r otga o'tirsak, yana darsni zo'rlik qilamiz. Qanday zo'rlik? Shu o'sha galada ishlaymiz. Ha, bitta zo'r ot minsak, hurmatimizdan tanigan bitta ot bersa, biz hali otni 15 minutda tugatamiz. Endi otni mingandan keyin harakat qilish kerak. Minib o'tirgan bilan bo'lmaydi. Bitta otni shu 15-20 minut minsangiz charchaydi. Uni ilojingiz yo'q, otdan tushmasangiz ot qiynaladi. Uni ko'rib turgan egasi qiynaladi. Tushasiz? Kim bitta otga majbur kelib minib turaydi, minib turib ularni kech qilasiz-da. Bizdan endi bag'dan ot yuklab olishga hozir 5 ta ot borsak yetmaydi. 10 ta ot borsak 2 ta suzida boramiz. Yo'l olasiz. Betta 100% ishlab turgan ot etga borib charchoq, masalan, odamga ham bilinadi-yu, otga ham xuddi shunday. Etga borgandan keyin 60% kuchini ishlatibdi, u yo'q-da, unda kuch qolmaydi. Oyoqda turib borgandan keyin qiynaladi. Shuning uchun uzoqligiga bormaymiz. Samarqand ham siz uchun uzoq. Samarqandga o'zimiz borganmiz. Ota bormagan. O'zimiz borib, qo'ldan kelgancha mehnat qilganmiz, lekin baribir 99% mehnatni ot qiladi. Butta biz, ya'ni Samarqandda kimlarning otini chopgansiz? Hech kimning otini chopmagan. O'zimiz borganmiz dedingiz. Yo, o'zimiz borganmiz. Siz borganmisiz? Yo'q. Shahardan borgan otlardan minib yurganmizda. Bag'dan olib borgan otlardan minganmiz. Keling, shu Qashqadaryo, Surxondaryodan Samarqandga o'tdik. Samarqand Urgutda shu Murodjon Fayziyev deb tanilgan mashhur otozimiz borlar. Shu Murodjon Fayziyev hozir nomlarni ulug'lay, yuqorilay ko'tarib yurgan bo'ying ot bor. Shu bo'ying ot haqida gapiraylik. Xudo ziyoda qilsin. Endi otam buyurar ekanda, bir xudo berar ekanda, bu odamga xudo berdi ot. Haqiqatda zo'r. Men minmadim. Hali nasib qilmadim. Nasib qilmadim minish. Lekin har ulog'ini ko'raman. Syomkalar ko'raman. Qilib turgan mehnatini ko'raman. Ajoyib. Mashallah, ko'z tegmas. Mazaxsim, liboy otvozdi, liboy yosh polvonni shu otda bir minish, shunday oti bo'lish orzusi. Nasib qilsin hammaga. Samarqandlik polvonlar bilan ham do'stmisiz? Ha, taniganlarim, baqa kelganlari, biz borganda ko'rishganlarim shu. Qaysi polvon? Taysin polvon bilan tanishmiz. Taysin ham shu Samarqanddanmi? Shu bilan aka ukamiz ko'rishsak, aka deydi, uka deng. Ixtiyor polvon. Shu polvonni bilaman-da endi, taniganim. Endi hammasini ham otini bilmayman. Yo, billa o'tirmagandirmi? Polvon ko'p endi Samarqandda. Shu biz ikki og'iz gaplashganimiz shu Ixtiyor polvon. Yaqinda Nozim Hoji polvon bilan intervyu qilganimda Taysin polvon haqida so'radim-da. Men shaxsan tanishmasman dedilar. Siz tanirkansiz. Taysin polvonga ham bir ta'rif bildirib keting. Hali yosh polvonlardan. Qanaqa polvon? Boshqa polvon ajralib turadigan bir jihatlari bormi? Yosh polvon yaxshi, azartmida endi polvonda azart, polvonda bo'lish kerak, bu xudo bergan bir xislat bo'lish kerak, bu azart borda. Endi harakatlarni ko'rganman. Polvon yaxshi ko'z tegmasin. Yaqinda, ya'ni shu yilning boshida 2-yanvar kuni Beshariqda Ismoilxon aka katta uloq ko'pkari berdilar. Shunda birinchi mashinaga siz tagani bosib keldingiz. Degan shu otda edimi, nima bo'ldi? Taka sizdan tushdi. Ha, otga urdim-da. Otabek Ro'zmatov
aktrisi. Aktrisi dedim. Lekin keyingi mashinaga men juda katta shu bunga ahamiyat berib turdim. Harakat qilmadingiz. O'rtada turdingiz. Ha. Sababi nima bo'ldi? Xafa bo'ldingizmi o'tdiga? Yo'q. Sizga ot urib takani yangi tashlagandi-da. Endi kallani ham ishlatish kerak, endi pastga kelish o'zi qiyiroq bo'ldi. Taka og'ir edi. Men endi tushadi dedi degan fikr bor edi. Mana Karim polvonni ham to'xta. Qiynamay tur, o'zingni men yerda tur deb turgandim. Keyin Nozim polvon bosib chiqib qoldi. Nasib ekan-da. Nasib. Xudo buyurib tursa shunday bo'ladi. Shov aytib borsa. Men joyimdan qimillamadim. O'shda qoldim. Siz taxmin qilgan edingiz, shu o'rtasiga kelib tushsa borib shu kurashni davom ettirib. Ha. Shu sababli o'rtada turgan bo'lasiz. U kimdan chiqishidan qat'iy nazar. Masalan, palonchida chiqsa tushadi, tushuradi degan fikr bo'lmagan. Bu faqat taxmin edi. Taxmin, taxmin. Tushunarli. Uloq ko'kari sport turida, shunchun ham har doim ham taxmin ro'yobga chiqadi. Ha. Aniq sport turlaridan biri. Hop, keling, shu mashinaga solishlar to'g'risida keldik. Uloq ko'karni oxiri to'g'risida gaplashamiz, oxirlari haqida. Uloq ko'karni oxirlariga solish kelishuv asosida bo'ladi deb o'ylaysizmi yoki halol bo'ladi? Halol bo'ladi. Hamma joyda. Endi bo'lishi mumkin, endi 90%, 99% halol bo'ladi. Siz yiliga oxirlariga mana shu sezonda necha marta soldingiz? Osh. Men aniq bilmayman endi, yozib yurmayman. Taxminan qancha soldingizmi? Shunga bordi shekil, 7-8 marta soldim-u. Soldingiz. Shu oxirida siz baribir endi uzangidosh do'stlaringiz bordi yoki kimdir yaqinlaringiz bor shu uloqda ot chop yuradigan. Shular bilan kelishib, bir guruh bo'lib takani o'rab faqat bizni solishimiz kerak deb kelishib olib oborib solgan joylar yoki takani pas qilib olib. Yo'q, yo'q. Una bo'lmadi. Bo'lmagan menda. Gap yo'q. Tamirsa Azizjon polvonsiz. Rustam polvon sharik masalasiga kelsak. Endi sharik degan turlari ko'p. Ha, arqon soli. Meni oldim bor edi. Soganmiz, qanday soganmiz? Mana shu Angiringa borganimizda loy bo'lgan. Mana Shukur aka polvon shu yangi testdan chiqib qoldi Shukur aka. Shukur aka ham ustoz deydi. Shu Shukur aka yoshligimizda shu Shukur aka qaragan menga. Shu Angiringda haligi o'sha tog'dan shunday tushganingizda mana yetta ulab bo'ladi. Bir bordi shunaqa yomg'ir yog'yapti, loy bizni tashab qo'yilgan ekan. Shunda shu andaqa arqondan bunday yasab, bitta oldi qo'liga solib, bunday tortib turib, ko'tarib olgancha ishlatganmizda, endi ko'tarib chovdan olib solib, shu mini arqamini bir o'zi ishi bo'lmagan, oyog'ida oshib borib solgan. Lekin hatto echkiga solib harakat qilib ko'rganmiz bir ikki joyda. Unaqa bir hatto zamoni kelganda bir davr kelgan shunaqa. Bir harakat qilib ko'rganmiz, lekin eplolmaganmiz. Oldin malinda bir buzo tanali chopilgan, hozir endi takaga o'tib ketildi ko'p joyda. Qo'qon, Farg'ona tomonlarda ham asosan taka. Ha, taka chopilyapti. Oldingi kunlarni mayli qo'yilik, hozirgi kunda agar shu xatpak ishlatsa, siz to'g'ri deb bilasizmi? Yo'q, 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 yo'q. Endi oldin ishlangan bo'lsa ham, oldin unaqa nimalar yo'q edi. Endi kimdir ko'rardi, kimdir ko'rmasdi. Menda ijtimoiy tarmoqlarda hozir shunday tarqayapti. Bitta hapaychi yo bir taqa qo'lida ko'rib qolsa ham juda negativlar ko'payapti. Endi muxlislik qilib turibdi polvonimizda. Bu muxlislarni juda qadr bilan. Hozir bitta muxlis sizni hapaych solib turganingizni yo bir hapaychda baylab ketadiganingizni ko'rsa, uje sizga bo'lgan muhabbat o'ladi, mehr o'ladi. Dedi bu dedi baylab chopar ekan biz adashibmiz ekan bunga muxlis bo'lmayman deydigan zamon keldi hozir. Shunaqa
Ben Xudo saqlasin. Hozir unaqa narsalar mutlaq yo'qolib ketdi. Tembo'li vodiyda yo'qolib ketdi. Mana vohalarda umuman men shu Jizzaqqacha, Sirdaryogacha, nimagacha bordim. O'sha Samarqandgacha ko'rmadim unaqa. Lekin Tojikistonda ko'rdim. O'sha Dushanbeni polvonlari hozirgacha shuna chopar ekan. Ha, bir to'polon bo'lib ketdi o'shalarga bir taka tashab shular chopadi dedi, harakat qilib ko'rdik. Yo'q, jicha qoldi, yetib ketdi, belib ketib qolar ekan-da, bilmay qolsak ham o'ta tez bo'lar ekan. Yo'q, bizda yaxshi hozir, juda ham bir tartibli, juda ham bir intizom. Juda chiroyli ketyapmiz. Ko'stingmas. Rivojlanish bor. Ha, rivojlanish bor. Bularni tagida bu yurtimizda tinchligi. Bu aholini to'xligi, hammasi shu tinchlik, xotirjamlikdan shu o'yinlar bo'lyapti, chopyapmizda. Xudoga shukr. Uloq ko'pkaridan boshqa yana qiziqishingiz bormi? Qiziqish nimaga? Masalan, bo'sh vaqtingizda nimalar bilan shug'ullanasiz? Texnikalarim bor-da, endi texnika, shu temirga qiziqaman. Traktorlar. Ha, traktor, shu temir zoti borki, shu temirni ko'rsam, mana katta-katta texnikalarni ko'rsam, shu maza qoramanda. Shunaqa chuqurlar bir tuzatib, bir narsalar qilib yuramanda. Hozir borganda uyni ko'rdik. O'tdi. Hali omiturin dis, shunga olmadik. Tomlarini ham o'zim yopdim dedingiz. O'zim yopdim deganda o'zimni pulimga yopdim dedingizmi yoki o'zingiz qo'lingiz bilan yopdingizmi? Shuni ham aytib o'ting endi. Ha, endi hali bir yigitga. Ha, bir yigitga 40 xona roz dedim. Shu hammasi o'sha eskidan, shu yo'qchilikdan hali odam nima bo'lsa ekanda? Ustachilik, suvachilik, temirchilik, shu bo'y sohada shunda hamma instrumentim bor. Shu o'zimiz hali karantin bo'lib qoldi. Karantinda ustalarga hisoblatsam 15 millionmi, 20 million bo'ladi-da usta puli. O'zi karantin. Bizda oylikchi yo'q. Bitta onam bor, pensioner. Bu boshqa tomondan bir daromadimiz yo'q-da, yerimiz bor. Traktorimiz bor, prispodvorchiklarimiz bor. Shu sezonlarda ishlaymiz. Kim aytdim? Keldi nima uchun o'zim qilaveray deb. Shu o'rtog'im yonimga oldim. Jiyanlar, shogirdlar bir 4-5 kishi hashar yo'li bilan bo'ldi. Ha, hayya-hayya qilib o'zim boshchiligimda 45 kun deganda qoqib tushdikdan 850 kvadrat ekan. Endi yaxshi, unisini bunisini olib kelib, yaxshi qilmi, bitta usta solovdim u deb hazillashib ko'rsatib. Yo'q, yaxshi, kamchiligi yo'q. Keyin oxirida o'zim qoqdim shuni, tomini o'zim yoqdim, bo'lishi mumkin emas deganlari ham bo'ldi. Demak, uloq ko'pkaridan tashqari bo'sh vaqtingiz bo'lganda nimalar bilan shug'ullanasiz deb bizga noto'g'ri savol bergan ekansiz. Siz deyarli bo'sh vaqtingiz bo'lmasa ekanda. Ha. To'g'rimi? Endi bekarchilikdan har xil narsalar chiqadi. O'zimni o'zim band qilishga harakat qilaman. Zalga boraman boshqa. Zal o'z yetti zalga boraman deb. Siz treningovkani umuman to'xtatmaysiz. Endi qish yozun yil 12 oy. Ha, qishda uloq sezonda sirehlatamiz uchamcha. Endi o'zi ularda charchog'i bilan o'zi charchog'i yengi bo'lmasdan ularlar ertasiga yana ulug' bo'lib ketyapti. Qishda sirehlashadi. Shu birar hafta dam olsak, shunda 1-2 kun borib yana tiklaymiz. Bu zal tekinligiga emas. Yo'q, tekinligiga. Pulli bo'lsa ham boramiz. Prosta endi u akamining ham ustozdek, ham aka-uka bo'lib ketganmiz, bir juda ham qalin qadrdonimizda. O'shaning uchun hali bir-birimizga mehrimiz boshqacha. Siz treningovkani to'xtatmaysiz.
shogirdlaringizdan ham shu narsani talab qilasiz. Albatta. Hozirgi o'sib kelayotgan yosh polvonlarga shu o'z ustida ishlash bo'yicha o'zingizga bir tavsiyalaringizni berib o'ting shu joyda. Ha, endi faqat sezon paytida yoki sezonga tayyorgarlik paytida qilish kerakmi? Qanaqa paytda qilgan yaxshi? Endi faqat trenirovka deb boshqa ishlarni ham tashlab qo'ymash kerak. Endi bo'sh bo'ldimi? İşleş gerek. Boş buldum işleş gerek. İşleyen adam hiç kaçan hayat diye mi yutkızmıyordu? Oz üstüde işleş gerek. Oz üstüde işleyen adam nefakat uladı. Hayat diye mi yutkızmıyordu kendi? Şimdi kettelerden kurup uşalardı, o götlerini o odaya şükürken bu gelmez yok. Şagirdler gelmiş, şu özüp çıkaydıken followerler gelmiş şu tavsiye. O'zini ustida qancha ko'p ishlasa, shuncha ko'p natija oladi. Qancha kam ishlasa, shuncha kam natija oladi. Shogirdlar to'g'risida gapirdik. Shogirdlaringiz hozirgi kunda nechta? Hozir Ibrohimjon. Mana birinchi shogirdlarimizdan. O'zimda ham hakimda o'g'li. Arkasından Jasirbek, ukasi Sardor, mana O'tkir polvon. Mana shu hozircha shular to'rtta. Endi bo'lgan shogirdlarimiz. Bitta ikkitasi polvon bo'lib chiqqan. Yo'q. Potaxiz olib. Yo'q, polvon bo'laman deb shularni birga kelgan. Endi bilasiz-da harakatlaridan boshqasidan bilasiz, uni yuragini ko'rasiz. Endi juda ustoz bo'lib oladigan bo'lsamiz, endi ular ustoz deyapti. Shu demak shunga loyiq ekanmiz deb o'ylayapmiz. Yaxshi, endi ularni ichidan hozir shogird bo'laman degan juda ko'p. Dadalar telefon qila olib tashayman. O'zi telefon qila, meni shogird o'yin dedi, boshqa dedi. Uni shogird olgandan keyin uni o'ziga yarasha mas'uliyatlari bor. Uni olgandan keyin uni yetalab yurib, shuncha yil shu bilan yurdi. Bir uloq bostirmadi, o'qimadi, buqimadi degan gap kerak emas. Uni shogird oldingizmi? Shogirdim dedingizmi? Uni ustida ishlash kerak. Avvalambor inson qilib ha, tayyorlash kerak. Endi uni olib, una bo'ldi, buna bo'ldi deb uni hech bo'lmasa seni qo'lingdan kelmaydigan chiqarib yuborish sizdan ketishini o'zi sizga bitta minusda. Shuning uchun hozircha to'rtta ular bor. Xudo xolasa bular to'rtta bir-birini yetalab olsa, keyin yana bitta ikkita yoniga qo'shib ketaverasiz. Faqat men uchun ishlamas, bu baribir kimlardan qolmagan? Bizdan ham qoladi, bizdan keyingilardan ham qoladi. Shunaqa. Lekin sizni ustoz deb hisoblaydigan yana bir inson bor ekanlar. Hozir Qozog'istondan menga yozdilar. Shu yo'lda ketayotganimda agar vodiyga ketyapsizmi? Ha. Ustamagan bilan intervyuga emasmi? Ha. Aka bir iltimos bor. Men va'da berib qo'ydim, shuning uchun shu va'dani ustidan chiqishga majburman. Abduxalil degan shogirdingiz bormi? Bor. Shu shogird. Bil meni. Gapirib, ikki og'iz duo qilib qo'yishingizni men iltimos qildim, men va'da berdim, xo'p deb. Telefonda gaplashib yurardik-da oldin. Keyin ko'rishdik. Uyga keldi, gaplashdik. Yaxshi, xudo xolasa endi buni vaqt ko'rsatadi, kelajak ko'rsatadi. Qanday polvon bo'lishi o'ziga bog'liq. Albatta. Hammamiz ham o'zimizga bog'liq. Nimagadir erishish uchun nimadandir ketish kerak-da. Mana hammamizda ham oilamiz bor, oilaviy sharoitimiz bor. Oilaviy sharoit hammamizni har yo'lga soladi. Kimdir qaysidir kasbidan, qaysidir hobbisidan ketishga majbur qiladi-da. Men bilganim yo'q edi bu bolani. Keyin usta shunaqa ishlagani ketib qoldim. Zalni boshladilar, ha, zalni boshlaganmiz. Aka, xudo xolasa men ham zalga boryapman. O'dada. Xudo xolasa kelsa, bu ham shogirdimiz. Xudo xolasa inshaalloh ustida ishlab
bir haqqa ko'rsatamiz. Inshaalloh. Nasib qilsa. Ular iltimos qildilar dedim-ku, haqqimga duo bering dedilar. Polvon qilib, polvon bo'ldi deb fotoga berdi. Ha, yo, yo, tushundim. Ular musofirchilikda ekan. Ha, musofirlarga duo qilib qo'ysiz, men va'da berib qo'ygan edim. Musofirchilik oson emas. Kam bo'lmasin, beshga sog'-salomat. Xudoning panohida bo'lsin. Xudo o'zini yo'lidan adashtirmasin. Nima maqsadda borgan bo'lsa, Alloh ziyodasini yetkizsin. Yaxshi natijalar bilan uyiga qaytishlikda Alloh nasib ro'zi qilsin. Abduhal va'dam ustidan chiqdim. Xo'p, davom etamiz. Kechirim so'rash imkoni berilganda kimdan kechirim so'ragan bo'lardingiz? Endi beayb parvardigor. Qaytadir xato qilgan bo'lishimiz mumkin. Qaytadir kamchiliklarimizni ko'rolmagan bo'lishimiz mumkin. Kimgadir bilmasdan bir azor yetkazib qo'ygan bo'lishimiz mumkin. Yo muxlislardan, yo bir haqdan bir, yo yorug' oynalardan. Uzr so'raymiz, kechirim so'raymiz. Bilmay qilgan xatolarimizni endi insonmiz. Xato qilamiz. Kimda dilini og'ritgan bo'lsa, kimda ranjitgan bo'lsa, ming bor uzr. Kechirib qo'yasizlar. Xudo xolasa yana bir didor ko'rish nasib qilsa, shuni yuzimga etsalaring, shuni yechishga harakat qilamiz inshaalloh. Javob uchun rahmat. Keyingi savolimiz, hayotingizdagi eng og'ir damlar haqida eslay olasizmi? Endi bo'ladi, buni eslashda kerak yo'q. Bo'ladi, hayotda har xil ishlar bo'lgan. Endi bular orqada qoldi. Olg'a intilish kerak, orqaga qarashdi. Umuman foydasi ham yo'q, boshqasi ham yo'q, bilaman men. Lekin og'ir damlardan siz kechib o'tib, hozirgi kungacha mana yetib keldingiz, ya'ni sinmadingiz hayotda. Shu og'ir damlar sizga menga turtki bo'ldi. Shu og'ir damlarda meni Xudo sinadi, pishirdi. Mustahkam qildi, shu kunlarga yetib keldik-da. Inshaalloh, Xudoga shukr, kam bo'lmadik. Inson demak, og'ir damlardan faqat yaxshi narsani ko'zlash kerak, yaxshi narsani qarash kerak. Rahmat javobingiz uchun. Keyingi savolimiz, nohaqliklarga qanday qaraysiz? Nohaqlikka chidolmayman. To'g'riroq ko'tara olmayman. Nohaq bo'lib turib, haqman deb turib talashib turganlar bo'ladi-da. Ko'tara olmaysiz-da uni. Ko'p bo'lgan, endi bir tushuntirishga harakat qilganmiz. Bir gapirib o'tish, bir balkim tushunmagandan shuna qilayotgandir deb o'ylaysiz-da odam. Yo'q, sen nima to'g'ri qilyapsan, menga qara, u bu deb turib tushuntirgan paytimizda tushungani ham bo'lgan, tushunmagani ham bo'lgan. Bo'ladi, endi 5 qo'l baravar bas-ku. Xo'p, qarang. Uloq ko'pkarladi. Hammasi halol bo'lib o'tyapti deb biz aytolmaymiz, chunki ayrim joylarda ba'zi nohaqliklar bo'lib turadi. Bo'ladi. Shunaqa joyda xalq ichidan chiqib borib, bitta o'zim endi etsam noto'g'ri bo'ladi deb aytolmagan joylaringiz bordir. Uloq ko'pkarni misol o'sha nohaqliklarni siz ko'nglingizdan shu narsaga bir qat'iy qarshi bo'lgansiz. Shu narsani aytolmagansiz. Shu narsani aytadigan vaqti keldi. Ayting, qanaqa joylar nohaqlik, shu nohaqliklarni olib tashlash kerak. Yo, endi bizda hozir pashti yo'q buna narsa. Bo'ladi endi, bunday o'ylasangiz haligi yosh katta polvonlar bo'ladi. Endi ayrim joylarda bo'ladi-da bular. Eski polvonlar ag'baqa chiqmaydi. Shularga bitta oshirib berib, deb piyoda polvonlar tushibunday ko'tarib yuklab bersa, buni nohaqlik deb bo'lmaydi. Endi shunaqa vaziyatlar ham bo'ladi-da. Endi unday paytda to'g'ri tushunamiz. Endi hozir ne to'lki men shetda birov aga nohaqlik qilib, unaqa birov ko'tarib yurib, birov baylab ketib, biro maraga tushurmasdan yana qaytarib ketsa, nohaq bitta men emas, hamma polvonimiz tikka turadi. Yo baylasa, yo bir noto'g'ri ish bo'lsa-da, bitta men emas, hammamiz tikka turamiz. Nimaga bu
bitta ularni buzadi, keyingi ularni ham buzadi. Bunisi unisiga o'rnak bo'ladi-da, o'z-o'zidan buzilib ketib qoladi. O'shaning uchun mana arqonlarni, o'sha happaklarni, taqalar ham bir paytlar arqonlar moda bo'lgan. Mana shu polvonlar, masalan, yoshlar o'zimiz ayaq-ayaq o'rtaga olib yo'qotganmiz. Yo'qolishiga sababchi ham bo'lganmiz. Shu ko'pchiligi unaqimi, unaqimi. Masalan, polvonni el taniydi. Mana o'ziga yarasha muxlislari bor, qayerga borsa to'riga taklif qiladi. "Ey polvon, polvon" deb to'riga o'tirgizadi hamma ham. Hamma polvonni ham. Endi baylab ketib, ko'tarib yursa, chovib ketib endi polvonman deb to'rida o'tirish ham qiyin-da. O'shanaqa qilib turib. To'g'ri. Endi qarang. Siz yaqinda Tojikistonga bordingiz, Uloq ko'pkariga. Oxirgini, oxirgi marani pastiga tashladingiz. Lekin tepadagi marani ham hisoblashmadi, siznikini ham hisoblashmadi. Bu nohaqlik bo'ldi emasmi? Marra deydi-ku sizni takish. Yo, marra deydi endi. Bu nohaqlik emasmi? Yo, nohaqlik. Nish bilan aytmiş. Yo, endi aytganingiz bilan quloq solmaydi to'polonda. Meni o'zimda joyim bo'lsa, men hozir kameraga yetin demoqchiman. Ya'ni yo, kameraga siz aytyapsizki, bitta uloq indamasa keyingi uloqni ham buzadi deyapsiz. Bu... Siznikini bitta uloqda hisoblamagan, keyingi uloqda ham hisoblamasligi mumkin. Ha. Yo, bu Tojikistonda shunday bo'ldiki, haligi Dushanbeni polvonlar kelgandi. Endi Dushanbeni polvonlarida bunaqa happak chopar ekan. Keyin takani oyog'i bilan chopar ekan. Keyin yarmigacha yaxshi bo'lib turdi. Keyin yarmidan keyin obshi ularga ham ruxsat berib yubordi-da, keyin aralash bo'lib ketdi. Unikini baylab yubordi dedi. Xullas hisob bastidi, haligi nima ham azartga kirib qolgan, haligi o'rtadagi sudya ham. Juda nima bo'lib ketdi-da ular. Ular katta ular bo'lyapti, azart bo'lyapti. Lekin o'sha Tojikiston butun o'zi respublika Tojikiston, lekin o'sha Dushanbeni polvonlar kelgan uchun betdagilarni, etdagilarni azarti kuchayib ketib, birov-birovga quloq solmay qoldi. O'shaning hisobiga endi o'shancha odamga bitta o'zingiz bas kela olmaysiz-da. Mo'li siz mehmon bo'lgansiz. Ha, mehmonmiz. Tushunarli. Xo'p, keyingi savolimiz armoningiz bormi? Endi armonimiz bor. Otamiz endi polvon bo'lgan paytimizda o'tib qolganda shu haligi yutuqlaringizni ota ko'rishini xohlar ekansiz-da. Hali shunday solgan uloqlar ham bo'lgan. Hali maza qilib nima qilolmaganman-da. Shu o'zim kelib keyin ichimdan o'tkazib shukurlardi dadam ko'rganda maza qilardi deb. Endi shu armonim otamiz vohli o'tib qoldi, bu qismat Xudoning irodasi ekan. Hech kim nima qilolmaydi. Shu bitta katta armonim shu. Shu sababli ham sizni e'lon qilishayotganda marhum Ro'zi polvonni o'g'li Ustam polvon deb e'lon qilishadi. Siz shuni o'zingiz iltimos qilganmisiz? Ha. Otamni endi ota bo'lganingizda bilasakanda otani. Haligi baribir boshqacha bo'lardi. Endi o'zi bo'lganda ota eng katta ustun ekanda. Xoh ko'chada bo'ying, xoh uloqda bo'ying, xoh uyda bo'ying. Qayda bo'lsangiz ham otani hayotda sizga tirgakligini hech kim qila olmasin. Shunaqa joylarga duch kelganman. Hozir otam shu yerda bo'lgan deydi, deb o'rganmanda. Shunaqa joylari kelgan. Shu armon menga. Haligi rasa mana olqishlarga sazovor bo'ldik, shu xalq olqishladi. Elga tanildik. Shu kunlarda ko'rganda boshqacha bo'lardi.
Lekin hozirgi kunda duo bo'yiz. Onangizlar borlar. Onam bor, xudoga shukr. Umrlar uzoq bo'lsin. Xolisa faqat yaxshi kunlaringizni ko'rib yursinlar. Rahmat javobingiz uchun. Qaysi yutuqlaringiz bilan faxrlanib gapirib bera olasiz? Yutuqlarimiz endi hammasi bilan faxrlanamiz. Endi imini mana yutug'im uchun deyilmaydi. Hayotda juda ko'p narsa yutqizganmiz, juda ko'p narsa yutganmiz. Ko'p narsa yo'qotganmiz, ko'p narsa yutganmiz. Endi yutganligimizdan shu darajaga kelganmizda. Endi imini mana deya olmayman endi hozir. Yutuqlar ko'p bo'lgan. Xudoga shukr. Hozir armoningizni so'radik. Keling endi orzu haqida ham gapiraylik. Hali ushalmay turgan orzuingiz. Orzular. Orzu odamda o'lgunicha to'xtamas ekan. Endi orzular ko'p. Orzu qilishdan to'xtadingizmi? Bu sizni o'ldi deganingiz. Shuning uchun orzu qilishdan sira ham to'xtamaymiz. Xudo xolasa hali orzularimiz ko'p, bolalarni o'qitamiz, polvon bo'laman deganini polvon qilamiz. To'ylar qilamiz deydi-ku. Onamni hajga boraman degan maqsadim bor. Bu eng katta orzularim. Orzularimdan bittasi shu hozir birinchi o'rinda turgani. Meni onam oilada 3ta farzand bo'lgan, uchovlari ham qiz bo'lgan. Hozir uchovlari ham hayot. Katta xolam bilan onamni ikkovlarini shu hajga olib borib kelaman birga deb maqsad oldimga juda katta maqsad qilib qo'yganman. Xudo xolasa inshaalloh shunga harakat qilyapman. Nasib qilgan kuni Alloh taolo chaqirgan kuni shu ikkovlarni olib borib kelish maqsadim. İnşallah muhlislerizden sizi hak izge o yüzden hakları ki dua okup koyuşalık da halis olalım. Acab nasıl niyatlarınızdan, orzularınızdan bittiyse hemen yokuşsa. Yıldızlı keserliği çalengen mendi bu öyleysiz mi? Yok. Muhlisler bile hemmesi bile bir de görüşeceğiz mi? Elbette. Yaş balvallar yıldızlı keserliği çalengen ayrım yaş balvallar ne diyelim mi hala? Hammasini emas. Hamma bilan ham bir xil so'rashurmaydi. U xato qiladi. Shunaqa polvonlarga aytadigan so'zingiz. Yo, pastroqqa tushsin. Pastroqqa tushsin. Bu berguvchi ham xudo, olguvchi ham xudo. Alloh taolo aytgan ekanda, nima bilan kibr qilsang, shu bilan uraman. Bu xudo berdi unga. Bu polvonlikda hammamizga ham. Ko'plarni ko'rganmiz, eshitganmiz, ko'rmagan bo'lsak, bu yulduzli kasallik, bu kibrda yaxshilikka olib bormaydi. Bu hamma inson bir xil. Siz bilan meni hech qanday farqimiz yo'q. Xudo rizqni menga shu tomondan beribdi. Polvon bo'ldik, el tanidi, boshqa qildi. Bizga kibr mutlaq begona bo'lish kerak hammamizga. Bu yosh polvonlar endi bir osmonga chiqadi, bir kun tushadi, unda kech bo'ladi. Hozir kech bo'lmasdan tushish kerak. Bu muxlis bekerga muxlis bo'lsa, muxlisda o'ziga yarasha o'rnilari bor, o'ziga yarasha mas'uliyati bor. Bu cho'qqiga chiqdimi? Bu yerda birday turish kerak. Ustida ishlash kerak, boshqa qilishga, bu kibrni naraqa surishga. Bir kun yiqilganda aytadi. Ko'rdingmi deydi. O'shaning uchun yoshlarga qaytinglar. Bu mutlaq bu narsalarni hayollaringa keltirmanglar deymanda. Bu yulduzli kasallik oxiri yaxshi bas. O'chiring endi. Ha, peşinde o'tkazdik. Savollarda davom etamiz. Eng og'ir ko'targan takangiz qancha kilogram bo'lgan? 75 kilo so'gan bo'lsa kerak, 75 kilo. Sizningcha takaning og'irligi nechi kilo bo'lish kerak aslida? Xo'sh, u 75 kilo so'yurgan paytimizda ulug'larimiz bunaqa bas edi. Bunaqa azartni, bunaqa otlar ko'p bo'lmagan.
Nu hozir gala qattiq bo'lyapti. Takani og'riqsangiz otlarga javr bo'lyapti. Shuni inobatga olib, takalarda shu 60 kilo ko'pim bilan 65 kilo. Aksariyat 60 kilo qilsa, polvon ham qiynalmaydi, otlar ham qiynalmaydi. Endi 70 kilo bo'lsa, polvon qiynalmaydi, otlar ezilib ketyapti. Onu kelganda, buyurganda sop qolyapti uni ham. Biz hammamiz ham solyapmiz. Lekin maqsad otlarni qiynamaslik bo'lsa, yengilroq 60 kilo, 55 kilo qilsa yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Keling, endi otlarga ham qiyin bo'ladi deganingizda shu otlar temasiga kirsak, siz chopgan otlardan shiram ot to'g'risida gapiramiz. Rustam polvonni Rustam polvon darajasiga yetib kelishigacha shu shiram otda bir o'ziga yarasha o'rni bor. Shiram otda ham ot bo'lishiga Rustam polvonni o'ziga yarasha o'rni bor. Shiram ot haqida gapirib bersangiz. Rasulxo'ja aka otlari. Shiram zo'r ot bo'lgan. Buni boshlab shu Telegramda Ikrom qori bor. Shu bola tashlabdi ekan. Shu lichkasiga o'tib shu otni tashlabsizlar, zo'r ot ekan. Oldilaymizsam yo'g'amiz yo'q, qalay aka yoqdimi dedi. Zo'r ekan, bosinglar dedi. Nechinchi yil bo'yotgan shu aniqlik kiritib ketinglar. Bu 2013mikan? 2011mikan? Aniq esimda yo'q, nechinchi yilligi? Shu 2013-2012 yillarida. U Telegramga tushganda yozda edi u. Keyin kuz sezon keldi. Haligi ot tagimda turibdi-da. Uni bilganim yo'q edi. Namanganda edik. Navqotda Ne'matulla hojaga polvon shu bitta ot olib kelganmiz, minib ko'ring dedi. Shu mindim. Shetni otidek o'zim mini yurgandek ishladi-da, hali urgangandek. Ukamga sirasi bitta soldirdim. Keyin orqasidan o'ziga soldim. Ot yo'qdi, men aytdimki, oldim dedim. Keyin hoji o'rtam ham mushti dedi. Pantera ham bordi. Hoji dedi, mana shu otni olish kerak. Siz o'ng, agar olmaymansiz, men olaman. Endi mashinam bor edi, shuni sotib olaman degan maqsad. Rasulxo'ja akaga. Ha, yo'dim hojat yo'q, o'zingizni qiynamang, men olaman. O'zingiz chop olasiz. Shu bo'ldi. Unisi buni so'radi, nima bo'ldi? Ot ma'qulmi dedi. Ha, biz otni oldik dedik. O'sha maydonda gaplashdik. Ular tugadi, chiqib oldikda. Endi jonivor haqiqiy halol mol edi. Juda bir-birimizni bir tushungan. Zo'r edi. Shu katta sog'lom oxiri u bu desa shu takani bosmaguncha itar borardi. O'sha davrda zo'ri bo'lgan. O'sha davr hozir ham bor. Endi jonivor qaridi. Hozir ham bor, hayot bo'lasini olyapti, bu qilyapti. Oldin hojida bo'lgan, keyin uni Muhammad Aliga olib berganmiz. Muhammad Aliga olib berib ham o'zimiz chopdik. Hozir ham Muhammad Ali. Hozir ham Muhammad Ali. Demak, Qirg'izistondan kelgan. Qirg'izistondan kelgan. Summasi 11500 ga olganmiz. 11500. Siz tavsiyangiz bilan? Ha. Rasulxo'ja aka olganlar. Shu O'zbekistonga o'tib oq, men minganman. Hozirgacha men mindim. Shu o'rtada g'ani o'rtog'im Toshkent g'ani. Shu bir ot bergin deganda shunga berganman. Mana hozir ham eslatdi shu. Shiramda qasini minmaganman dedi. Lekin hozirgacha shunaqa ot minmadim. Faoliyatingiz davomida mingan otlaringiz ichida shiramdakasi yo'q. Yo'q. Ya'ni faoliyatingiz davomidagi eng zo'r ot shiram. Ha, hozir bordir, lekin men minmaganman-da. Siz mingan otlaringiz ichida eng zo'ri shiram. Ha, ha. Xo'p. Tushundim, rahmat javobingiz uchun, lekin yana bir savol bor. Siz Rasulxo'ja akaga shu otni tavsiya qilib olib berdingiz. Lekin
şu ot oberişizden 5-6 yılı Mojit Umdan Kamra Kupra aldın Rasul Hoca ki sizini bu hem polvon bo'ladi mı yok mu deb gapirgan insonlardan biri. Yani siz polvon bo'lishingizga bir ikkilangan insonlardan biri. Nima sabab bu inson bilan siz yaqin bo'lib ketdingiz va u inson sizga polvonligingizga tan berib sizga ot olishgacha ishondilar. Endi insonmiz xato qilamiz-da endi bir kelajakni hech kim bilmaydi-ku. Bu shunchaki bu o'zi his qilgan narsani gapirgan xolos-da bitta hali bu menga bir nimasi bir jajdasi yo bir dushmanligi yo'q. Shunchaki menda gap kelganda menda gapirib o'tib ketgan. Shu hozir Rasul Xo'jayev bilan yaqin do'stsizlar. Ha. Hozirgacha. Hozirgachami otlarini siz chopasiz. Ha. Mana o'zlari ham keldilar. Assalomu alaykum Rasul Xo'jayev. Va alaykum assalom. Shiram ot to'g'risida hozir gapirayotdilar. Oldalariga o'tib olasiz. Nasıl oluyor? Nabbe. Ben de yaptım eti yastırıp. Siz şu 2000'inci yıllar atrafıda Rustam polvon hakkında bu polvon hala polvon boladı mı yok mu degen bir gaplarını etkensiz. Lekin oradan 5-6 yıl ötüp Rustam polvon sizge tavsiye kıyken şram attı siz olup baraka topdingizsiz, adashmaymiz, to'g'rimi? To'g'ri. Siz ikkilangan odamni gapiga kirib ot oldingiz-ku. Nima sababli ularni gaplariga ishondingiz? Siz boshida ikkilangan edingiz bularga. Endi Rustam Polvon bilan ikkilanganligimiz chunki oldin yaxshi tanimasdim, yaqindan tanimasdim. Ikkilanishligimizga asosiy sabab endi biz o'zi sportda ichida bo'lganligimiz uchun bu uloq uloqda o'zi ham bir juda bir og'ir sportlardan bittasi. Biz ko'pchilikda ko'rganmiz. Polvon bo'laman degan juda polvonlikda havas qilgan odamlarda o'zi ko'p. Lekin har kimi ham qo'lidan kelaveradigan nima bas. Bunga hamma narsa misol odamning o'zini tug'ma qobiliyati, keyin harakati, hamma narsa bog'liq. Polvonga o'zim shubha bilan qaraganman, chunki oldindan tanimas edim, keyin yaqindan tanishib, birga yurib, polvondagi qobiliyati, avvalambor odamgarchiligi, insonlarga bo'lgan shu bilan yaqinlashib, boshqa bo'lib, o'zini o'zida bo'lgan qobiliyatni bitta bizga emas, butun O'zbekistonga, hamma joyga, hammaga ko'rsatdi. Shu endi mundan bag'iga endi qanday misol ko'rinib turibdi. Qaysi uloqqa bormaylik, yaxshi xorullarni solyapti. Xudo nasib qilyapti, o'zi ham harakat qilyapti. Omad dedi-yu, masalan odamda omadi bor, omadi keldi, solyapti dedi. Bu omaddan harakatga qarab bo'ladi. O'shanga endi hali nima dedi? O'zini o'zi isbotladi. O'zida bor qobiliyatlarni o'zini ko'rsatdi, Rustam Polvon bo'lib nomi chiqdi. Endi otlarni mingandan keyin, bilgandan keyin polvon aytgan otga quloq solasiz endi. Yo, siz o'sha gapni gapirganmisiz o'zi polvonliklarga bir shubha bilan qarashli. Ha, aytganman. Tojikistonda bular o'sha Shohrat akamiz bilan ko'rishgan, gaplashgan dadalari, amakim rahmatli u paytda bor edilar. O'sha paytda kelib shunaqangi shubalarda polvon qilaylik, shularga bir harakat qilaylik, qo'limizdan kelgan yordam ot bilan ta'mirlaylik, trenirovka qilishlariga bir yordam beraylik, boshqa qilaylik degan paytda men aytganmanki, bulardan polvon chiqmaydi. Bulardan endi chiqishini ham kutib o'tirasizmi? Undan tayyor polvonlarga choptirib qo'ya qolaylik deganman. Keyin o'sha paytda Shohradagi keyin qilaylik deyishgan, men norizochilik bilan ha bo'pti deganman.
Kelishdi dedilar rahmatli o'sha shohrat akamni uylarida billa o'tirib oshidik, boshqa qildik. O'sha yerda kelishdik, billa ot beramiz, ot choptiriladi, billa treningovka qilinadi deb kelishildi. Keyin o'shandan keyin o'zi biz sezonda oxir edi. Yozi bilan billa treningovka qildik, billalashib treningovka qilamiz, boshqa qilamiz. Yangi sezonda keyin chiqib o'sha yili ballar chopdi. Rustam polvonni o'zi ham biladi. Masalan, qiynalib ko'taradigan uloqni bir qo'lda o'zida sop ketgan vaqtlarini o'zi ham yaxshi xotirlaydi. Nimaga? Yana ham haligi treningovkaning natijalari bir-biriga qo'shilib yaxshi natija bergan. Omaliga kelgan, bular yangi chiqqan paytda unda hali har vaqtda o'zini bo'rilari bor dedi-yu, bularga oson bo'lmagan chiqishlik, hazlak ham kurash bo'lmagan. Masalan, biz aytadi, bularda hali himoya qilgan, paddeshka qilgan boshqa dedi. To'g'ri, bu ham bir taraflama to'g'ri. Masalan, himoya qilishligimiz, masalan, nima? Masalan, ot bilan ta'mirlaganmiz. Ot bilan ta'mirlaganmiz. Masalan, treningovka qilinadigan bo'lsa, treningovka qilinadigan zallarga olib borganmiz, ishlagan. Lekin polvonlar bilan billa raqibga o'zi kurashgan. O'zi harakat qilgan. Ayta misol bu polvon, bizni polvon bunga tegmagan deb bo'lmaydi. Ayta biroq quloq ham solmaydi bu gapingizga. U qarshiliklarga o'zi kurashib, o'zi yengib chiqqan. Birinchi otlaringizdan panterani ham ustamagan minganlar. Yo, mani Rustam polvonni mingan otlari, mani o'zimning otlarim, undan oldin ko'p otlarim bo'lgan. Endi Rustam polvon bilan biz tanishib, o'rtoq bo'lib, endi misol g'oyibdi, hamma narsani Xudo biladi. Biz undan oldin o'sha Rustam polvondan bulardan polvon chiqmaydi deganimdan keyin, misol bu gapimni o'zi misol bunday olib qarasiz, nima dedi? Misol noto'g'riligi yoki undan haqiqiy polvon chiqqanligini o'zi isbotlashi. Bundan keyin misol ko'rdik, o'zimiz ham misol tan berdik, boshqa qildik, malades dedik, xursand bo'ldik. Lekin bunda ham sizni hissingiz katta. Endi bizga hissamiz motivatsiya berish. O'sha gapingizni o'zi katta motivatsiya bo'lganda bo'ladi. Motivatsiya shunaqanga. Shuna hozirgacha ham masalan men misol polvondan maslahat so'rayman, polvon mendan maslahat so'raydi, o'rta mana taraf bo'lmaydi, bu noto'g'ri deyman, bemalol aytaman, bu ham xuddi shunaqangi menga nisbatan. Ha, hozir o'sha 2005-yili o'sha tanishgan bo'lsak, o'shandan basiga alhamdulillah do'stmiz, do'stligimiz hech bir nima bo'lmagan. Endi do'stliklarda arasida misol har xil holat bo'ladi, lekin bizda bir do'stligimiz Xudo xolasa shu paytgacha bir buzilgani yo'q, oxirigacha buzilmasin ilohim. Qiyomatda. Endi Rasulxo'jaga bitta savol bermoqchiman. Choptirgan otlaringiz ko'p, buni xalq biladi. Ichida eng zo'ri qaysi bo'lgan? Choptirgan otlarimni hali endi aytib o'tdik. Rustam polvon chopishni boshlaganda Tornado degan otim bo'lgan. O'sha Tornado degan otni ham olishligimga o'zi Rustam polvonda o'zi sabab bo'lgan. Men arada bir uloqdan uzoqlashib qolganman, chunki safarda bo'lganman, Xitoyga ketib, o'sha yerda Xitoyda yashaganman. Shu ishlar bilan bo'lib uloqqa vaqt ajrata olmay qolganman. Uloqdan jinday uzoqlashganman. Shunda bir kuni endi uloqni sog'inasiz-ku, uloq chopib yurgan odam keyin keldi uloqqa. Mana shu o'zimizda Rabqonda tepasida Duldul tepa degan joy bo'lar edi. Shu yerda uloq chopilar edi. Shu yerga keldik. O'shanda Shohrat akamda Tornado degan ot bo'lar edi. O'sha Tornado degan otni bo'yi juda kichkin edi. Kichkin edi-yu, o'zi lekin baqvat ot edi. O'sha otni Rustam polvon bitta o'sha otda shunaqangi harakat qildi, butun uloqqa qarshi o'zi bitta o'zi chopyapti desa bo'ladi. O'sha uloqda o'sha yerda 1 soat qolib ketgan uloqda sop chiqib ketdi. Shuncha katta otlar turganda haligi kichkina ot zo'rlik qilib o'sha otda, endi ot zo'rlik qilmasa polvon ko'rinmaydi. Polvonda aytgan nuqtasiga boryapti ot. Keyin o'sha yerda ko'rib turib shu otni olmasam bo'lmas ekan deb o'sha kuni kechki payt o'sha otni savdo qila olganman. Ana u ustamagan, tanimagansiz u. Yo, taniyman u. Taniydi. O'zi taniymiz, o'rtoq bo'lib bo'lganmiz, boshqa. U ot Shohrat akamda bo'lganda. U ot Shohrat akamda bo'lgan. Keyin o'sha kuni o'sha otni borib kechib ketib, baho qilib Shohrat akamdan oldim. Shundan keyin meni otimni birinchi polvoni o'sha men polvonga choptirgan otim Tornado bo'lgan. O'sha kichkina otim bo'lgan.
Unda Rustam Polvon uzoq vaqt zo'rlik qildi. O'sha tarnada ot bilan. Birinchisi shu bo'lgan. İkincisi keyin pantera bo'ldi. Undan keyin bir qora pantera degan suxtani topib keldik. O'sha otni 5 yil chopdi. O'sha ot panteradan keyin shiram bo'ldi. Panterani davrida shiram keldi. Panterani davrida shiram keldi. Otlarimi mana shu uchalasini bir-biridan kam deb bilmayman. Hammasini bir solimlari son sanag'i sana bo'lmaydi. Juda ko'p solganmiz. Biz shunaqangi bo'lib qolganki, mana shu tornadani davrida ham, panterani davrida ham shiram manda ko'p vaqt turmagan. Shiram bir sezon chopgan xolos. Bir sezondan keyin hozirgi egasi kelib mendan baho qilib olib ketgan shiramdi. Lekin uzoq vaqt shu tornada bilan panterani choptirganman. Shiram bir sezon chopgan xolos. Panterani biz qatga borsak, solimni kattasi yoki oxiri bo'lsa, masalan 10 to'loq deylik, 10 to'loqdan 7 tasini hisob kelaverganmiz. Biz o'zimizni shu regionda-da, shu vodiyda mana nimaga angringa o'tganmiz, mana Rustam Toytepa ham mingan. Polvon. Yana kim mingan? Qatga borsa yaxshi solimlarni hisob kelardik. Shu darajada kuchli yaxshi ot bo'lgan, nomi ham yaxshi taralgan ot bo'lgan. Keyin undan keyin shu panterani chop yurgan paytimizda shiram keldi. Shiramni oldik. Namanganda o'sha ipodromida setkani ichida bo'lgan uloqda oldik shiramni. Shiram menga o'tgandan keyin arqamar qo'yloqlarda 9larda savoradi. Bir uloqda 2ta 9 qo'yildi, 2la 9di ham soldi shiramni. Unda ham ama panterani yordami bor edi. Pantera aylantirgan shiramni, shiram solgan, xullas ikkovi baravar ishlagan. İki tane cüplaşıp alıp yine yani küçük kupayıp getip bakken. Şuna kanka bugün. Kiyen o şeyle bir sezon ötkenle kiyen yazda kiyen şıramdı satkenmiz kiyen. Sabab satışızge? Satışımızge sabab. Yakşı verişken mi? Yok yakşı alba. Yakşı plan verişken. Yakşı plan. Yani bu at şuna kanka nerse de. Bir o kiyenle kiyen satayım dedi. Başka dedi. Satıp koyasdı şu. Hozirgi kunda ham bir uloqchi otlaringiz yo'q va hammasini sotib olgansiz. Hammasi sotilgan. Uloqchi otlar hozir deyarli yo'q, to'ylar bor. Hozir to'ylar bor. O'sha otlaringiz ichida zo'rlik qilgan otlaringiz qaysi deganingizga, hamma otlarim alhamdulillah zo'rlik qilgan, lekin mana shu oxirgi sana o'tgan 3ta otimni bir-biridan kam zo'r deb bilmayman. Uchalasi ham zo'r. Qiyin bularga, mana unisi zo'r deyishlik qiyin. Hammasi o'z o'rnida zo'rlab qilgan. Rustam akam, tanishganingizdan beri hozirgi kungacha siz otlaringizni faqat Rustam Polvon minadilar. Faqat Rustam Polvon minadi. Biz o'sha 2005-yilda tanishgan bo'lsak, menda misol shunaqangi imkoniyatlar, misol hammada bor, misol xohlagan polvoniga mindiradi. Men misol o'rtog'im bo'lgani bilan, men misol boshqa polvonga mindiraman, sen mindira olaman. Lekin Rustam Polvonga mindirishligimi o'zimi ishqivozligim. Masalan, begona joyga chiqadigan bo'lsak, begona joyda borib polvoniga beradigan bo'lsak, unda shans ko'proq. Hech kim tortmaydi, yo'lini to'smaydi. Tortadi, yo'lini to'sadi-yu, baribir o'zini mesni polvoniga shans ko'pdi. Men Rustam Polvonga berib choptirishimda Rustam Polvon sosa, Rustam Polvonga qarshilik ko'p bo'ladi begona joyda. O'sha qarshilik ko'p joyida chopishidan, o'sha yerda qarshilik ko'p joyida solishligidan men yana ham ko'proq zavqlanaman. O'zi ham otni nomini chiqishligi ham haqiqiy ko'rinadi. Misol Rustam Polvonga ham bizda masalan qarshilik deyarli yo'q. Misol bo'ladi. Endi deyarli chekkada qanga baribir qarshilik bo'lmaydi. Bu yerda misol Rustam Polvonga chekkadan kelgan odam ot mindiragan bo'lsa, bu ham oson soladi. Ularda ham o'zini polvoni bilan kelib betta solishligi o'ziga ham boshqacha bir zavq bo'ladi. Otini haqiqiy zo'rligi haqiqiy ko'rinadi. Otlar masalan bu hayvonlarda ichida yuramiz. Masalan, o'rta miyana otlar bo'ladi, zo'r otlar bo'ladi. Zo'rga zo'r otlar bo'ladi. Ana shu zo'rga zo'r ot hamma joyda ish qiladi. Endi avvalo xudo nasib turgan bo'lsa so'raladi. Rahmat, Rafulxo'ja aka, do'stligingiz yana ham mustahkam bo'lsin. Ilohim, do'st bo'lib qolinglar.
bildirgan fikrlaringiz uchun, savollarga berilgan javoblaringiz uchun sizga tashakkur aytamiz. Rahmat katta. Salom. Ustam aka, endi Qo'qon qahramon akani Oq dengiz otlari to'g'risida ham gapirib o'tinglar, 3000 turgan otlaringizdan. Besharaqda soldi. Keyin Shohruh akani ulag'ida soldi, yo'g'lig'ida ham soldi. Shu ot to'g'risida ham gapirib o'tsangiz. Bu ot yangi keldi bizga. Mana bir Qirg'izistonni. Bir sezon chopdik. Shu sezon boshrog'ida kelyapti. Yaxshi toplarni tushunmadi. Endi Qirg'izistondan kelgan otni juda kamdan kapi sirasi keladi ishlab ketadi. Ko'proq shu havo, iqlim, qarash, shular sal topib olganingizcha qiyinchilik bo'lar ekanda. Shunda ham sezildi. Shu kelganda, yangi kelganda zo'r ishladi. Shu ularni boshlarida yaxshi ketdi. Keyin sekin hali zo'r ishladi, zo'r ekan dedik-ku, yemlarni ko'paytirdik, ubo qildik. Sal minishlardi, sal kamaytirdik. Ana shuna qilib otni buzdikda o'sha top aynidi. Keyin ana uni topini tovib olguncha yana sezon yarmiga keldik. Ana mana oxirgancha yana kechikdi, uje keyin uje ularni oxirlarida topdik-da nimalarni. Toplar qanaqsi, nima qilsa qanaq bo'ladi. Endi bu yil xudo xolasa yangi sezonga boshqacha tarbiya bilan chiqamiz xudo xolasa. Nech pulga o'tgan u? Bu 21 mingmi, 22 mingmi shunaqa ekan. Boshidan 100 mingni qo'ydi. Ha, boshidan shu yangi keldi o'zimizning. O'zimning. Namanganda soldim. Beshariqda soldik, Andijonda soldik. Sirdaryoda Shorug' akani ulag'ida soldi, bir tuya soldi. Men samamish polvarim. Bir chiqib ko'ramizmi otni? Mayli. Ketdikunda. Bu qahramon ekanmi? Otlari. Necha yosh bo'ldi bu? 5 yosh bo'ldi. 5. 1 yoshligida kelgan. 1 yosh bo'lgan yo'q edi kelganda. O'zingiz tavsiya qilib olib berganmisiz? Yo'q. O'zi ko'rib olgan. Mashallah. Bu otni ham o'zingiz chopasiz ha aka? Xudo xolasa. Chopganmi? Uloqligi chiqadi ha? Bu Yevropa. Bu Yevropa. Bu necha yosh bo'lgan? 3 yosh bo'ldi. 3 yosh. 1 yoshligida kelganda. Buni ham xudo xolasa o'zingiz tarbiyalab. Albatta. Bu tuyachi bu tuya. Qaysi otdi bu? Oq dengizi solimimi? Oq dengizi solimi. Maşallah. Sirdaryoda so'lgan. Maşallah. Oq dengizi ham ko'rsatasizmi? Hali. O'sha qotdi. Mashhur kinchidagi bo'lgan Besharaqdagi uloqda toyik soldi. Ana, Oq dengizda solgansiz ha shuni. Qahramon akani Oq dengizlari. Qoragaydan qovoq, qora mashinaga. Barasiz 1 million so'm. Haydasiz Polshoy 3 million so'm chaqiradi bolalar. Polshoy. Safar aka. Bu hoji, nima qildi? Yer kelib qoldi. Yani gap ketishlanganda maydonga qo'yma. Endi bu yerga bir to'g'ri bo'ladi. Ha? Bir to'g'ri taqvoriy solim oldi. Qarshi qo'ron solim izoring. Qoragaydan bayroqqa Qoragaydan bo'lgan qoraga pastki marra. Tom begisi. Chaushib bo'ladi. Mirsodiq polvon. Jamshid. Solim izoring Mirsodiq polvon. Bir million. Bir million stopni berdi. Rostdan. Gilan 1 million so'mga tashlab kelda madrini bersin.
Oq dengiz. Qahramon akamizni Oq dengiz nomi bilan tashladi. Rustam Polvon. Qahramon akamizni Oq dengiz nomi bilan kim bir million so'mga tashladi madrimiz. Bu ot necha yosh? Bu 8 yosh bo'ldimi? Miyam shu kelgandan o'zingiz. Ha, o'zimiz buni. Tarbiyasini ham o'zingiz qilgansiz. Dengiz to'g'risida ham gapirib beraymiz. Noyabrlarda kelyapti. Uni davr hali tarbiyasiga davr tushunib ololmadik. Bu yil xudo xolasa o'zimiz boqu deydi, o'zimizni sovutu deydi. Biz inshaalloh zo'rlik qilamiz, xolos. Xolos. Sovutularni yaxshi kegizalmadik-da bultur. Bu yil xudo xolasa orzular ko'p. Katta to'yladan shu besh arg'ida soldi-da ya. Besh arg'ida bir toy soldi. Sirdaryoda ham sop keldi haligi Shohroq akani urag'ida. Hozirgi ko'rgan tuyamiz ana. Bir tuya soldi. Kimga qo'sh tuyaga sop, mashinaga tirayilib qo'y. Bitib ketalmay qoldi. Qo'sh tuyaga bosib. Shu Shohroq akani ular. Namanganda dengiz turporda soldi. Intervyuni davom ettiramiz unda. Davom ettiramiz. Hop, intervyuni davom ettiramiz. Polvon, shu Mirabdulla akani otlari haqida ham gaplashib o'tsak. Stinger otlari bor, shu Roshan akam chopdilar. Lekin shu oxirgi paytlarda shu to'xtab qoldilar. Sabab Mirabdulla akani boshlab Stinger oti bo'lgan. Endi undan oldin ular otlari bo'lgan. Biz ularni bilmaymiz. Shu Stinger'ini minam, shu ko'p minganda. Shu Stinger'ni minib, keyin otlarni oldik. Geroy, Oqqush, Oskar. Shu otlarni minib, shu kecha keldik. Endi bu otvozi o'zini tanlovi. Masalan, men hech qanday qarshiligim yo'q, yo bir Mirabdulla akamni bir urush bo'lgan joyimiz yo'q, bir talashgan joyimiz yo'q. Hozir ham qatnashimiz yaxshi. Ularlarda ko'rsak, quchoqlashib ko'rishamiz. Endi ko'ngil. Hozir bitta Mirabdulla aka emas, xohlagan mana Toshkentda ham polvonlarni ba'zilarini bugun ular palonchiga bersa, ertaga pistonchiga berib, mana Shohroq akalar ham o'sha Gerkuleslarda hamma polvon bunda mana bo'yindi ham. Xuddi shundayda. Oldin stingillar mini yurdi, keyin уже sekin ko'ngil kimga xohlasa o'shanga mindirish. Masalan, hech qanday muammo yo'q. Munosabatingiz yaxshi. Ha, munosabatimiz yaxshi. Rahmat javob uchun. Hozirgi kunda minib turgan otlaringiz ichida Shramenov siz hozir minmayapsiz, hali 700 mingan otlarim ichida eng zo'ri deb. Hozir minib turgan otlaringiz ichida siz o'zingiz maza qilib minadigan otingiz qaysi? Xo'sh. Endi hammasini ham maza qilib minyapmiz. Qahramon akamda shu Oq dengizi. Xo'sh. Dilshod Qodirovda granti bor. Namanganda Mirzaifar akani xo'sh. Oti nima edi oti? Messi degan. Otini mana o'zim olib berganman. U Ravshan akamning oti bo'lgan. Shu u ham namanganlik bo'lgan. O'sha Ravshan akam otini shu Mirzaifar akaga olib berganmiz. Shunda soldik. Muhammadanni otini minamiz. Lexusni. Yaxshi otlarimizdan bittasi. Oxirlarni soldim, mashina soldim. Unda ham qo'sh tuya soldim o'sha ikkinchida bo'lgan. Ulardan. Uchko'prikdan eski otvozlarimiz Turdiali amaki kelganlar. Tribunaga keling, Haydari Turdiali amaki. Sovringizni olib keting. Eski otvozlarimizdan Turdiali amaki
Sovrunizni olib ketdik. Shohratjon polvon. Makkammisiz, yana otlar bor bo'lgan sizga. Yigirmanchi marra salomlari. Yangi qo'rg'on Afrojon akamizni otlari bilan sharomatini bersin. Afror polvon. Halollay polvon mahkam. Chopmang takilmashadi polvon, chopmang. Chopmang polvon, chopmang takilmashadi. Yana Rustam polvon keldi yuqori marramizga qo'shdi-ya. Qo'shdi-ya 3 million so'mga, qo'shdi-ya. Kimovay akamizni Lexus nomlati bilan tashladi Rustam polvon. Gerkules otdi bolasi. Bos Rustam. Kimovay akamizni Lexus nomlatlari bilan tashladi Madrid besin. Takalmashadi polvonlar. Endi shu men turgan otlaringiz ichida qaysi biri sizni tavsiyangiz bilan olingan? Ashi Muhammad Ali'ga olganim meni tavsiyam bilan olingan. Yana o'sha haligi Namangan Mirzaxbar akaga olib yurganim meni tavsiyam bilan olingan. Shular endi asosan Qahramon akam o'zi olgan. Rasmini ko'rsatgan syomkasini. Polvon ko'r endi. Bo'ldi aka, zo'rligini bilasmisan? Bilaman. Bo'ldi, bos endi mana, Xudoga shukr, yaxshi. Mana grantni ham Qodirov o'sha yerdan olib kelgan o'zi. Sezon yo'q paytda olib kelgan. Rezazert kelganda Qodirov deyman. Olib keladi, solamiz. Buyurgan. Azart kelganda minadigan. Ha. Azar kelganda birlashib qolasiz-da o'sha bilan. Grant ot haqida ham qisqacha ma'lumot berib o'ting. Men o'zim kelgan O'zbekistonga. Yo'q, bultur kelgan, bir sezon chopdi endi. Bultur kelgan. 5 yosh. 5 yosh yoshi. Shu men bir marta ham, ikki marta mindim, xo'l, aksariyat Roshan bilan. Summasi? Summasi juda qimmat emas. Aytib o'ting-da, muxlislar qiziq. 10 mingdir, 12 mingdir. Endi egasi biladi qanchaga bo'lgan. To'g'ri, lekin siz tepasida. Yo'q, tepasida bo'lmagan. Shu otni oldim dedi, bordik, ko'rdik. Sezon boshlandi, mindik. Xo'p. Endi savolni boshqacharoq qilib beraman. Qarang, siz minib turgan otlarning ichida maza qilib minadigan otingiz dedik. Endi siz minmayotgan, ya'ni siz minmaydigan qaysi otni siz o'zingiz xohlab turasizda shu otni minganimda yaxshi bo'lardi. Shu ot mana shu uloqda kerak edi menga deb so'rab minadigan otlaringiz qaysi? So'rab minadigan otlarim endi mana O'zbekiston bo'yicha bu Qo'qonda. Ha, yo'q, to'g'ri. Shu boshlab bu bo'yinlar keyin nima bo'ldi? Birinchi o'sha nimani eshitganmizda Bahrom Kamolovni boysunida. Janavar juda chiroyli, juda ko'rkam ot. Shuni bir minsam deyardim. Nimalaki undan keyin bo'yindi mana orzu qildim. Endi Leboy polvonni zo'r ot, hozir o'sha davrda zo'rlik qilgan otni bir minish orzusi bo'ladi-da. Bilmadim, endi boshqalarni. Menda shunaqa. Shunday xolis bir minib bir solsangiz Humorizdan chiqasiz-da. Chempion. Ha. Mana chempion bor. Chempionni ham mindim bu yil. Yaxshi, sog'lik. Qatti yo'lovdi mindingiz. Namangandan mindim. Dengiz tulporida. Ha. Ha, yangi ana uni parlamentda Anjondan mindim. Birinchi kelganda. Yaxshi otlar. Boshqa otlardan farqlarini bir aytib o'tingda bu chempion bilan parlamentda. Parlamentga ham rosa ko'p savollar bor hozirgi kunda. Yangi kelgan qanaqa ot, qalinda qanaqa ishlaydi? Yangi kelgan otlarda mana men Anjondan mindim.
zorluk kıldı. Namangan'da mindim, o'ta katta ular qattiq bo'ldi. Bizda buzov o'sha Namangan'da buzov suv yog'di. Juda otlar qiynaladi, kachkach bo'lib ketib qop ketadi. Endi yangi Qirg'izistondan kelgan ot qiynaladi. Endi hali 3 marta mindik-da qiynalib ketdi ot. Mana endi yangi sezonga Xudo xolasi zo'rligini ko'rsatadi inshaalloh. Chempioncha. Ha, chempion bu Karim bilan birlashib qolgan bu. Karim bilan bitta. Yaxshi ot men ham 1-2 mindim, 1-2 soldim. Aksariyat aktrisda mindim. O'sha parlamentda mindim. Keyin 98 bolasi bor. Nizom hojida. Shuni mindim. Galalari ham boshqacha. Shu endi. Otlarni etiz-etiz Andijondan Pahlavon Xo'jakani bek nomli otlari ham bor edi. Bek to'g'risida ham Bekni birinchi 3 yoshligida Jizzaxda men minganman. Unda hech kim minmagan, bu toy edi-da. Bu Pahlavonni akasi Nasim aka olib borgan. O'shanda bering-bering qilib menga, bu toy bu deganda minib shu yerda 5 belga Dilshod akani aylantirganman. Janavar zo'rlik qilgan, oxirida 2 martami 3 marta bostirganman-da. Dilshod akaga. Keyin shundan keyin sira men temga kelmadi, mana bultur mindim. Zo'r otadi. Endi rizq huzurib degan bu Tojikistonga o'tib ketib qolgan. Nasib qilib Tojikistonga borib qolsak, Xudo xolasa. Bir minamizda. So'rab minadigan otlaringizdan bittasi. Ha, bittasi, bittasi. Qani Rustam bolam mahkam bo'ling, Qo'qondan Rustam bolam mahkam bo'ling, Qo'qon Rustami. Qani halollay, halollay bolam, tushganingga takam o'sha bolam chopmaysiz. Qo'shoy! Qo'shoy 2 million so'm. Qo'shoy 5 million so'm mahkam. Chopmay takalmashadi bolam. Chopmay, chopmay, chopmay bolam, chopmay takalmashadi. Yaqor marramizga qo'shmay qo'sh million so'mga tashlamadir bersin. Andijondan Pahlavon akamizning mashhur beki bilan tashladi Andijon. Pahlavon akamizning mashhur beki bilan yaqor marramizga. Rahmat ro'zi polvonning o'g'li. Rustam polvonni madad bersin. Endi hayoldan ham ko'tarilib qolyapti hozir biz sira ham bunaqa intervyu bermaganmiz, bunaqa holatga tushmaganmiz. Shuning uchun hali kimdadir ot qop ketgan bo'lishi mumkin. Hayajondan. Ha, kimdadir ismini aytmagan bo'lishi mumkin. Endi insonmiz, xato qilamiz, ayrim joylarida kimdadir ismini yoki kimdadir oti qop ketgan bo'lsa, mingan bo'lsam ham bir xil payt eslamayman, bir xil ot. Minganingizdan Gerkules ot debdi misol. Ha, mana Gerkules ham. Ya, bunaqa otlar ko'p. Bu otlar ajratishdamas. Men aytmoqchi bo'lganim shu, siz o'zingiz so'rab, o'zingiz xohlab, ichingizdan so'rab mingiz kerak. Mana shu otlar hammasini hamma polvon ham xohlaydi. Nimaga ko'zga ko'ringan? Hozirgi davrda oldi otlarida. Oldi otlar deyapsiz. Hamma taniydigan otlar deyapsiz. Hech kim tanimaydigan lekin zo'rlik qila oladigan otlarni ham minganmisiz so'rab. Yo, unaqa otni polvon mingan bo'lsa, kim ko'zga ko'rinadi? Yo, mana uloqga kimdir olib chiqadi. Hammani ham imkoniyati yo'q mashinaga solib uzoqqa olib borishga. Shu uyini oldida bir uloq bo'lib qolsa, chiqqaningizda ko'rsangiz, shu ot zo'r deb ko'zingiz yetadi. Ke bir qo'l ko'ray deb so'rab mingan otlaringiz bo'lgan. Ha, bo'lgan, bo'lgan. Uni haligi uni pulini borligi yo'qligi qiziq emas edi. Masalan, ular kattami, kichkinami, libo otda shu o'rtasida yursa bo'ldi. Kimdir yo o'zi soy yurgan bo'lardi. Yo kimdir ot bag'ari olib chiqib, bir azartib kelib, aqa-baqa o'tib ketgan bo'lardi. Uni masalan, shaxsan men uni egasi qanaqa ekan, pul bormi yo'qmi ekan demayman uni. Masalan, shu galani qirqib turibdimi? Boydakimi, kambag'aldagimi? Libo polvon minsa kerak. Men ham minaman shuni. Borib so'rashdan uyalmaysiz. Yo, nimaga uyalaman? Kimga men uyalgan? Rahmat. Hali aktris ot to'g'risida gapirdik. O'tabek Ro'zmetov.
otları şu bir şarkıda maşinaya marakı otkenizde düşüp oluyor. Aktris hakkında hem iki ağız gapırıp otuyor. Otla doğrusu da gapırışı boşluyor ki aktris. Aktris siz, minyansız. Aktris Gerkulis'te bolası. Muhammed Ali deyge hazır minip durgenim otumam Gerkulis'te bolası. Şu iki onu karakteriyem, nimesiyem bir kıldı, ezertiyem. Men de avvalar rızk. Nasıl kıtırgen buysa yokcaydı amsalladı. Lekin, men uşa ayağım, uşa 19. yigirim anca dekabrda pay üzülgendi. Men uşa ikinci günü ulaqqa, 31. günü dekabr günü suunu aldırgendim ayağımda. Şu suunu aldırgendim lakin, ayağım burada ayağı bu pahalıdı. Ali zor mas. Bu mas hiç ulaq çürgenim yok oldu. Şundan ki mi 3-4 metre, 4-5 metre ulaq çürdüm. Şu ayağım sebep çürdüm. Bu mas da şu 4 tepeyi bulsa o bağırıp bana kahramanı gömleğine teşirtirdik. 4 tepeyden 2 tepeyi koy gene gen. 2 tepeyi sözülü git gene gendi. Şu mene indi sezon diye kilo vardı ki. O mene şu cerahatım meni tramamni hisobiga tushdi etdi ular. Ola nasib shu sabab. O'sha yaxshiligidan ular tiydi. O'sha otga. Agar ustiga borib turmasa ular tiymaydi. Kimda oti bo'lishidan qat'i nazar. Lekin shu holizda ham 5 martami? 5 martami? Ha, 5tamikan soldim shu. Davomiy bo'lsin. Xo'p, keyingi savolimiz Shohjahon Ergashev sizga toyni ko'tarib berganmi? Eslatib o'taman, qaysi uloqligini. Namanganda Bahrom akani Qirg'izistonlik Bahrom akani Samarqand degan otlarida toyni ko'tarib berganlar. Yo'q, u yerda bunday bo'ldi. Pastga toy qaytishi toy edi. Keyin Shohjahon mana shu otda kirib ko'ring dedi. Shunda mindim. İbrahim benim şu peske karayıp gitti tursa yolda ulaş çöp aldı. Şunu yürüp vardı ki kütardı aldım. O zaman peske saldık. Kim kütardı? İbrahim kütardı. Onun sebebi ne eti veririm ben de sebebi ne eti veririm ağzı. Kiyin çekti aldı mı salımge geldim. Ki yanımda Abdullah reis gelip durdu yani. O hazır durup Rustam Polvon toyga soldi, Shohjahon ko'tarib berdi deb u shunday gap orasiga qo'shib yubordi uni. Xalqda ichida hali endi hamma ko'rib tura olmaydi uloq maydonda o'sha ayni o'sha yerdan. Keyin shundan shu savol tug'ildi-da o'z-o'zidan. Shohjahon ko'tarib, yo Shohjahon ko'tarib bermadi. Bu savolni sizga ko'plab berishganini deyman. Yo'q, yo'q, men hozir shunday fikr qilyapman. Nimagaki Solimga borgan paytimda Shohjahon ham kelavdi. To'g'ri. Shohjahon ham keldi. Uni Abdulla reis ko'rib turgan edi. Shuni aytib, hazil nimasida gapirib o'rganda, u muxlislar orasida shov-shuv bir narsalar bo'ldi shekilda. Shohjahon Ergashev ham mana boksni ham boksda ham o'zlarini yutuqlari bilan yurtimizni bayrog'ini ko'tarib yuribdilar. Shu bilan bir qatorda uloq ko'pkarigan qiziqish bildiribdilar. Agar sizga shogird tushaman desalar, yo'q demaysizmi? Yo'q, nimaga? Hop, Shohjahon Ergashev emas, boshqa odam sizga shogird bo'lib tushaman desa-chi? Yo'q, yo'q demayman. Yo'q demaysiz. Bu hunar endi qaysidir sirani asrorlari bor endi. Buni biz olib ketmaymiz orqali. Bu yaxshi yoshlarga, avlodga o'rgatib ketsangiz, arxangizdan duoq yuradi. Yaxshi gaplar gapiradi. To'g'ri. Xo'p, xolos. Endi savollar boshqachasini beramiz. Bu o'tgan sezonni eng zo'r uloq ko'pkarisi qaysi to'y deb aytmayman. Siz uchun eng namunali to'y bo'ldi deb eta oladigan to'yingiz qaysi? Mana shu to'y barcha O'zbekiston uloq ko'pkarisiga namuna bo'ladigan to'y bo'ldi deb aytadigan ko'pkaringiz qaysi bo'ldi? Men endi o'zim borib, o'zim qatnashgan ularlar, mana misol uchun vodiyda
İsmailxon bergan ular vodiyga o'rnak bo'ldi. Nafaqat boshqa tomonlarga ham o'rnak bo'ldi. Nimaga? Halolligi bilan, tozaligi bilan, chestnaligi bilan o'ta chiroyli bo'ldi. Mana Ohangaronda Sarvar beylarni ulag'i ham o'ta chiroyli bo'ldi. Mehmonlar keldi, tojiklar keldi, hamma ko'rib turibdi-da qanaqa bo'lganini. Zo'r ulag'i bo'ldi. Shohroq aka ulag'i zo'r bo'ldi. Mana oxirgi ulag'imiz ham yaxshi bo'ldi. Men o'sha operatsiyadan chiqib turgan paytimda premier reportaj ko'rdim. O'ta chiroyli bo'ldi. O'ta chiroyli bo'ldi. Operatsiya bu sizingizdan o'sha 31-da suv oldirganingiz. Ha, shu 2021-yil 31-dekabr kuni abitdan keyin oldirdim-da. Уже birinchi kuni mehmon kutdik, o'qildik, bo'qildik. Etga bor, betga bor уже. Shu oyog'im chatag'ida-da, o'sha hali xuddi birovda oyog'i o'xshab. Shuna operatsiya qildirtirdingiz. Hozir yaxshimi? Ha, hozir endi sekin-sekin tiklanyapti, zo'r. Treningovkalarni to'xtatmagansiz? Yo'q, yo'q. Pastiga ishlangan yo'q, tepaga ishlanyapti. Kelasi sezonga inshaalloh. Yaxshi bo'lib. Biz kutib qolamiz. Endi shunaqa bir qiziq savol bordi. Qarang, ko'pkari qiroli deganda Qudrat Xo'ja polvonni aytishadi. Bularni dovrlari qanchadir vaqt o'tgandan keyin to'xtashi mumkin, tugishi mumkin, chunki davomiy narsa nozi yo'q. Kelajakda ko'pkari qiroli bo'la oladigan polvon deb qaysi polvonni ayta olasiz? Hozirgi kunda chop turgan polvonlardan shu polvon Qudrat Xo'jakadagi ko'pkari qiroli bo'la oladi deb ayta oladigan polvoningiz kim? O'chirib turing. O'chirmayman shu joyida. Bering aka. Yo'q, men hozir kimda aytishim mumkin hozir? 2 ta 3 ta nima bor-da endi? Bo'lmasam to'g'risini ayting, men ayta olmayman. Yo'q, men ayta olmayman. Bo'ldi. Yo, rosta hozir bu sizning shaxsiy fikringizni so'radim men. Yo, shaxsiy fikrim-ku endi. Aytiladigan fikr bor, aytilmaydigan fikr bor-da. Va shunda xola qolsin, buni vaqt ko'rsatadi. Bo'ldi. Samarqand polvonlaridan Tayson polvonni taniyman dedingiz, ular to'g'rilarda so'radik. Baxmal tomondan, Jizzax tomondan taniydigan polvonlaringiz va ular haqida fikringiz. Jizzaxdan. Jizzax, Baxmal. Yo, Baxmaldan Samarqanddan bu yoqqa qarab yurib kelamiz. Endi men qaysi tuman, qaysi nimaligini bilmayman endi. Jizzaxdan. Ha, shu Shirtoy polvonlar bilan men Shirtoyga kelardim. Mana ruslanlar chiqib kelyapti, zo'r. Osh. Dilshod Beshbegi bor. Bahodir aka bor. Yana G'opir aka bor. Salomaligimiz bor, yaxshi polvonlar. Osh. Yana Misha bor, Misha. Yaxshimiz. Xo'sh, kamon savol. Ha. Endi Sirdaryo tomonlardan Bobur polvon Olim aka, mana Olim akalarni uloq chopganmiz-da biz o'shanda ham. Tohir aka, mana yaxshimiz. Shu endi bitta hozir esga kelmaydigandir. Polvonlar yaxshi. Polvon odamni juda kirakan bo'ladi. Hamma ham ot ustida o'tirib maraq. Ha, ot naqa yomon odam ko'tarmaydi. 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 Ulog'i borayotganda ham tahoratlar olib. Ha, albatta. Betahorat qiyin. Kim kallaga o'tirib qoladi, hozir shuni qilmadim-da. Shu tahoratim buzildi-da degan narsa kallaga o'tirib qolib, shu ishlar ham unaqa azartda bo'lmaydi. Hamma cho'tki bo'lsa, keyin azart kuchayib ketadi o'zi.
Rustam aka, siz shogirdlaringiz to'g'risida gapirib o'tdingiz. Keyin o'zingizni uzangidoshi do'stlaringiz, ustozlaringiz haqida gapirdingiz. Lekin aslida o'zi gapirishga arzigulik bir kerak bo'lgan bir polvonimiz bor edi-da. U ham masalan ukizlar, Ruvshan akam. Ruvshan polvon to'g'rilarida ham ikki og'iz so'z bildirib o'tsangiz. Endi shitgacha kelishimga shu Ruvshan ko'm sababchi. Nimaga? Shitgacha kelmasligi mumkin edi. Vola halim. Sababi jigarligimizdan bir-birimizga yondashib, juplashib, maslahatlashib, hali men uchun o'tirib bergan, u uchun men turib berganman, mana shunaqa bo'lib turib shitgacha kelganmiz deb o'ylayman endi. Men ko'p yoshlarga aytaman, shu mana bittasi qo'shnisi bo'lsa, bittasi nargi mahalladan shunaqa sheriklar ham bor-da endi. Shularga aytaman. Bularni o'rtasini buzib qo'yadigan odamlar bo'ladi. Bularni o'rtasini buzib qo'ymaslik uchun bular ekovlardan boshqaga quloq solmash kerak. Shu yoshlar o'sib chiqadi. Endi hammasi ham jigar bo'la olmaydi-da. Bu odamni odam buzadi. Sen solsang bo'lardi. Sen ham solaverarding degan narsalar bu ikkita polvonni ajratib yuborishi mumkin. Bizda ham bo'lgan mana o'zi jigarmiz. Bizda ham shunaqa ishlar bo'lganda, Ruvshan polvon solaveramni nimaga siz solmaysiz? Sizda ham o'zingizga yarasha muxlislaringiz bor, so'rayapti degan joylari bo'lgan. Men aytganman, hammasiga bitta qilib u soldi nima, men soldim nima? Biz bittamiz, biz jigarmiz. Shunda o'shanda aytganimki, bu jigar baya boshqacha bo'ladi. Qaysidir joyda men turib berganman, qaysidir joyda bu turib bergan. Shu qaytga borsangiz, qaytdan so'rasangiz, aka-ukalar deydi, Ruvshan Rustamlar deydi. Buni jamlamasi ham shuddi. Shu zo'rligimizni, ekonimizni, jigarligimizni bilaman. Uyda shirin bir bolakayni ko'rdim. Bu Ruvshan akaning o'g'illari deb aytdingiz. Ular otangizlarni vafot etganlardan keyin tug'ilgan ekan. Hozir ular uchun siz bir bobo sifatida, bobo. Bobolik qilasiz. Ha. Demak siz bu Ruvshan akamni o'g'illariga bobosiz, Ruvshan akamga ham ota, ham akasiz. Albatta. Endi otadan keyin o'zi odam shunaqa bo'lib qolar ekan. Haligilar bobo desa hech bola qolmaydi-da tanada. Hali mazax o'rimi. Shu Ruvshanni mana 4 ta farzandi, 2 ta o'g'li, 2 ta qizi bor. Hammasi bobo deydi. Shunda mazax qilaman. Loh ko'pkaridan tashqari nimadir muhim ishingiz bo'lib turib, ko'pkaridan o'sha kunga voz kechgan kunlaringiz bo'lganmi? Yo'q. Ko'pkari eshitgan joyingizga borgansiz? Borganman. Endi unaqa strashni vaziyat bo'lmagan. Xudoga shukr, undan keyin ham bo'lmasin. Borganmiz hammasini. Falon kuni ulug' akam desa, vaziyatlarimizni, ishlarimizni shunga to'g'rilab rejalashtirganmiz. Mirsodiq polvon haqida fikringiz. Mirsodiq polvon Abdulla rais aytgandek 2021-2022 yilning trend polvoni bo'la oldimi? Bo'ldi. Bo'ldi. 2022-2023 trend polvoni bo'ladigan polvon deb kimni taxmin qila olasiz? Yo'q, taxminlar bu bilmayman. Men sira ham taxmin qilmayman. Hamma bo'lishi mumkin. Ha, real ko'rsam keyin. Siz hali aytibdingiz, hozirgina oyog'imni operatsiya qildirdim. Yaqin kunda izbosar polvon ham. Ha. Qutlar. Biz bosar polvon bilan ham ko'rishib qolganinglarni xabar topdik. Traumatologiyada. Biz bosar polvon haqida ham bir ikki og'iz gapirib o'tsangiz, qanaqa polvon, polvon ham
Hiç kaçı ulağdan koladigan polvon emas. Ha. Kamanda bo'lsa kamandaga boradi. Hmm. Olomon bo'lsa olomonga qolmaydi. Yaxshi polvon, zo'r polvon. Hurmat qiladi, hurmat qilamiz biz ham. Hmm. 10 bor polvonlardan-da. Polvonlar ichida. Ha. Endi polvonni ulardan qolmasligini sabablari bo'ladi. Misol uchun boydan otvos chiqadi. Kambag'aldan polvon chiqadi. Hayot majbur qilishi mumkin, yo'qchilik majbur qilishi mumkin. Bir narsani bo'laman deb harakat qiladi-da, bu hayotda hamma ham shuna bo'ladi deb o'ylayman. Shunday misol hamma harakatda xullas. Polvonlarimiz misol shundayga bormaymiz hammamiz ham. Xudo xolosa yaxshi natijalarni qaytaysiz. Marra sosangiz o'z-o'zidan ehtiyojingizdan bo'ladi-da. Savol kelibdi. Polvon bo'lish uchun nima qilish kerak? Polvon bo'lish kerak, xudodan so'rash kerak i plus ishlash kerak ustida. Xudo rizqini qo'ssa hech bo'lmas. Keyingi savolimiz, hozirgi kunda yoshlar orasida uloq ko'pkariga ko'proq jalb etish va targ'ibot ishlarini olib borish uchun nimalarga ahamiyat berish kerak? Reklama, televiziya, nima deb o'ylaysiz? Bular ham yaxshi fikr. Endi bular mana bitta bularni o'zimdan bo'lmaydi-da, bu hayotiy tajribasidan kelib chiqib. Shu realni ko'rish kerak, hayotda ularni ustiga borib tomosha qilish kerak. U jarayonga qo'shilish kerak. Keyin o'zida bir nima uyg'onadi-da, keyin shu bilan kimgadir yo shogird tushadi, yo ustida ishlaydi. Harakat boshlanadi-da shunda. Shu yosh bo'lgan paytlaringizda ko'pkariga o'zini sehrlab qo'ygan bir narsa shu taxmin qilish mumkin-da, to'g'rimi noto'g'rimi aytasiz. Ko'pkarida takani borib shu bir ushab bir tortganingizni o'zida sehrlab qo'yganmi? Ha, shunaqa bo'lgan. Ha. Uni bir marta ushlagan paytingizda hech qachon esingizdan chiqarmaysiz-da. Bu birinchi tushgan uchqunda bu. O'sha qaytanadir kuydirgan o'sha hali ham turadi-da. O'chmaydi. O'chmaydi. Siz 25 yillik tajribasi bor polvon sifatida O'zbekiston hududida qaysi yerdagi, ya'ni qaysi viloyatdagi uloq ko'pkarilar hozirgi kunda eng halol chopilyapti? O'zbekistondan? O'zbekiston hududida, misol uchun, bu joyda juda qattiq turishadi devon belgilar, deysiz mumkin misol. Eng halol chopiladigan uloq ko'pkari qaysi joyda? Pashti hozir halol bo'lib qoldi. Pashti. Nimaga? Endi mumkin bordir, lekin 99% o'nglandi. Halollikka o'ta qattiq turyapti. Uloq ko'pkarida maydonga kirib keladigan muxlislar, piyoda muxlislar sizga xalaqit qilishadimi yoki yo'qmi, shu to'g'risida ham fikr bildirmaysiz? Yo'q, xalaqit qilmaydi. Hozir Tembolo juda chiroyli turyapti, muxlislar ham maydonga kirib. Maydonga hech kim kirgan yo'q. Juda cho'tki turyapti. Bu tomonlama beshari hammaga namuna. Ha, hammaga namuna bo'ldi beshari. Shu nachalnikimiz omon bo'lsin, shu tartibni shu odam o'rnatdi shetkin. Abdumannon aka salomat bo'lsin, qayta bo'lsa ham bosh omon bo'lsin. Andijondan Faxriddin polvon haqida fikringiz? Zo'r polvon. Buni sababi biz boshlab biz birga ham chopganmiz. Bir 2 yil 3 yil oldin. Bu endi buni ham oyog'i tramma olib jinda orqaga qaytib keyin chiqib keldi-da, bu oyog'i shu trammalar nima bu? Bu sekin ko'tarilib keldi, lekin yaxshi o'rni bor polvonlardan bittasi. Rustam polvonning kelajakdagi rejalari qanday? Kelajakda rejalarimiz shu shogirdlarni
şagirdlerdi ve onunu tapıp bir elge kürsatıp yine şagirdlerdi çürüyle kıp şu Rüstem Polvon'a şagird çömendi gelirlerini yine op köprak uzumuzdan şagird kaldır işte maksa rejeler şimdi başka rejelerin de başka başka tamamlama rejelerim köbü onu ulak deyge ne mi rejeler şu sport mektabı hem aç rejizde var mı ulak var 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 yetedigen bir uyuz mektabı izbol işin o bir orzu kılası bir açamızda bir hareket kıldık kin başka tamamlama rolla vurulup yetip aldık yani. Lekin planlarınızda var ha planda var da halası ha inşallah qilamiz. Endi komandani uloq ko'p kerakga kelaylik. O'zbekistonda jamoaviy ko'pkari rivojlanishi uchun nima qilish kerak? Nima deb o'ylaysiz? Bizda jamoaviy ko'pkari juda ham sust. Mana yaqinda Surxondaryoda ham bo'lgan uloq ko'pkarida o'zimizning yurtimizda bo'lib turib shu chempionat o'zimizning yurtimizni 2-chi o'rinni oldi. Nima sababdan deb o'ylaysiz? Siz ham O'zbekiston terma jamoasida siz ham komandani uloq chopgansiz. Endi shu polvonlarning ichidagi inson sifatida bir ayting. Buni bir ko'rib chiqish kerak. Bir ko'rib chiqilyapti, hech bo'lmasa amalga oshmayapti. Mana Qirg'izistonni misol qilsam, o'zini o'sha sport maktablari bor, o'zini o'sha beshtalik o'tkazadigan maydonlari bor-da. Mana bizda O'zbekistonda yo'q. Bizda baza qilish kerak. Shu polvonlar bazasi qilib, mana polvonlarni yig'ish kerak. Qanchadir miqdorda qoniqtirarli oyliklar qilish kerak, pensiya qilish kerak. Endi bekor yurmaydi-ku. Shunaqa narsalarni uyushtirib, baza qilib turib, mana o'sha nimaga Qirg'izistonliklar hozir ham o'sha yerga boryapti, o'sha yerda tayyorlanyapti. Mana Qozog'istonlar bizda o'shanaqa baza yo'q. O'shanaqa oylik beradigan joylar yo'q. Shu maktablarni ochib, o'sha polvonlarni to'plab, joyiga qo'yib, ustida ishlatib, bizda O'zbekistonning polvonlariga menimcha hech kim to'g'ri kelmaydi. Nimaga? Boksda ham yoriboryapti. Mana hozir qo'l jangi bo'yicha ham birinchida ketyapmiz. Liboyiga qattiq tashlasa, portlatib yoryapti. Bilaman ishonchim komil. Qani mana shunaqa bazalar maktablar ochilsa biz ham murabbiylik qilamiz. Bizda ham o'zimizga yarasha haligi qandaydir nimalarimiz bor-da, qaysidir ma'noda bir tajribamiz bor shunda ham. Endi harakat qilganmiz oldin ham bir harakat qilganmiz. O'shalarni uloq ko'pkarini taktikalari o'rganilib, undan bu narsa charxlanmaganda ha. Ha, o'ziga yarasha mas'uliyati bor. Uni shunga tayinlandimi? Misol uchun shunga tayinlangandan keyin o'sha otni ustidagi programmalar bor. Misol uchun sen uni qilasan, sen buni qilasan. Sen mana bu yerda turasan. Zashita. Ha, sen ana bu yerda bo'l. Sen o'sha joyda haydaysan deydigan programmalar bu. Beplan shunday borgan hammasi bittasi avtobusda, bittasi mashinada yig'ilishib borgan. Unaqa ham o'yin bo'lmaydi-da. Buni shu kattalar bir inobatga olib shunaqa maktablarni ochib shunaqa bazalarni qilib saralashlarni qilib o'shanaqa nimalarni qilinsa ular maydonlarni qilib o'sha sport o'tkazadigan maydonlar shu yog'in chachindan muxlislar turadigan joylarni qilib ana keyin tashlaydi maydonlar qilinsa bir oylik ha shatdan oylik qilib qo'ysa o'shanga o'sha bolalar liboy ishini misol uchun mana bu yerda 10 ta mashina tikib ular beryapti ekan desa o'sha kuni darsi bormi oyligini olyaptimi ertaga pensiyaga chiqadimi ularga bormaydi bu mashg'ulotiga boradi shu darajaga borish kerak nima boksyorlarimiz tog'larga chiqib umuman oiladan umuman muhitdan chakkaga chiqib ketib o'sha hech nima yo'q internet ishlamaydigan bir uylar yo'q bir priroda joylarda ishlayapti nimaga bularda o'sha mas'uliyatlar bor o'sha oyliklar bor o'sha pensiyalar bor mana futbolistlarimiz deymi sharoit zo'r bu hamma yo'q tarqaga otib yuborib turib borib ishlaydi bunga umuman hech bo'lmagan qiziqi yo'q bu faqat ustida ishlayapti shunaqa sharoitlarni ot sohasiga ham olib kirish kerak
Ana shunda uloq. Ana shunda. Ana shunda keyin ishonaman. Oldi cho'qqilarga chiqadi O'zbekiston. O'zbekiston polvonlari zo'rlik qila oladi-da? Qiladi. Dunyoda. Zo'r polvonlarimiz bor. Hali hech kimga ko'rsatmagan polvonlarimiz bor. Lekin ot minmagan yo nimadir bo'lmagan yo sharoit ko'tarmagan uni azartiga e'tibor berish kerak-da. Uni azarti bor-u. Otni minsam bo'lib o'raman deydigan azartli polvonlarimiz bor. Yigitlarimiz bor. Ularni ustida jichcha ishlasak bo'ladi. Shunaqa sharoitlarda qilsa xudo xolisa bir bo'ladi bir kun. Nu tezlatish kerak. To'g'ri. Rahmat javobingiz uchun. Endi raislarga kelamiz aka. Eng vijdonli va haqiqat go'y rais deb kimni bilasiz? Jahongir Hoja akani bilamiz. Devon begalar. Devon begalarmi? Jahongir Hoja akani bilamiz. Shu halollikni ham qanchadir qismini olib kirdi shu odam. Ko'pkariga. Ha. Biz ulah bersek shu odamni olib kelamiz deb o'rgan kunlarimiz ham bo'lgan. Biz aytgan paytimizda Jahongir Hoja akani ishlar chiqib qolgan, men ulah berganda. Yaxshi, hozir shu Jahongir Hoja aka yana kim bor? Alisher aka borlar Samarqandda. Yo, ularni men bilmayman. Nimagaki Samarqand ularga borgan. Vodiyda aytaylik, vodiyda shu Devon begilardan eng haqiqat go'y vijdonli Devon bega kim? Bizda endi mana shu pastyanni mana shu Devon bega degan odam yo'q-da. Mana bizda misol uchun men uloq bersam, Devon begani o'zim qo'yaman. Mana Qahramon aka uloq bersa, Qahramon aka o'zi qo'yadi. Hammani o'zini odamini qo'yadi-da bizda bir muhim bir sudya yo'q, o'rtakash. Ana shu to'g'rimi? Yo'q, menimcha to'g'ri emas. Bitta Davombegi endi bo'lish kerak. Davombegilarni bir attestatsiya qiladigan bir joyda bo'lsa, haqiqiy nizomni biladigan, ha? Qonunni tushunadigan, shu pravilani tushunadigan bitta sudya bo'lsa yaxshi, zo'r bo'ladi. Mana Samarqandda shu narsa joriy qilinib, hozir juda ko'p to'ylarda Devon begalar boshqarib turishibdi. Juda ham yaxshi halol to'ylar ko'paydi Samarqandda. Gap bo'lishi mumkin emas, oldindan bo'lgan Samarqandda halol yaxshi to'ylar undan ham ko'paydi demoqchimanda. Endi keling, mayli Suxandon raislarga o'tamiz. Abdulla rais borlar, Abdug'ani aka, Zafar aka, juda ko'p Mahmud aka. Bulardan endi siz ko'proq Zafar aka bilan. Ha, Zafar aka, bizda Zafar aka. Ha. Mana Abdug'ani aka bilan ham to'ylarimizga olib kelganmiz. Mana Abdulla rais chiqdi. Hozirgi kunda shu oldi Suxandonlardan bo'lib turibdi endi. Kim? Abdulla rais. Nimaga? Ustida ishlayapti. Yosh, kerak bo'lsa u uyida mashg'ini qiladigandir. U ustida ishlayapti. U trendda o'sha turibdi hozir. Gap bo'lishi mumkin emas. Uni mana Abdug'ani aka, misol Abdulla reisdan oldin Abdug'ani aka edi. Mana endi Abdug'ani aka mana hajlarga borib keldi. Bu odamni ovozini eshitgan polvonga kuch kirgan. Paytida-da. Mana Abdulla rais chiqdi. Yana ham jo'shib ketildi-da, yana ham uloqqa face kiradigan bo'ldi. Ha. Zafar akamda ham. Ha, Zafar akamda ham bor. Mahmud aka borlar. Mahmud aka bor, Mahmud aka bilan ham yaxshimiz. Keling, siz yana yoshligingizga qaytamiz bir savol qopti. Siz uloq ko'pkariga shu kirib keldingiz, uyingizga sizni dadangizlar ot berdilar. Shu otni minib polvonlik faoliyatini boshladingiz. Ana shu vaqtlar o'tib, birinchi bo'lib kim sizga kelib, otingiz o'zini otini minishi sizga iltimos qilgan? Eslay olasizmi? Boshida qiyin bo'lgan bu holat. Endi to'g'risida
Aligi o'zimizda ot bo'lsa-ham, ular o'shib, chovib yo tushirib qo'yib, yana shunday qilib chiqib kelar hammasi ham. Boshida qiyin bo'lgan. Kimdir ot bermagan, kimdirni juganini ushlab yalingan paytlarimiz ham bo'lgan. Ba'zilarida o'sha boshida besharida usman hofiz bo'lardi, samoati bo'lardi. Ular boshlangan etiklar kiyib kiyinib olganmiz. Men kiyinib olganman. Shu bitta ot beradigan odam o'sha edi. Rahmali o'tib ketdi u odam. Shu aqa borsam odamlar ichidan aqa boraman, baqa kelsa odamlar ichidan baqa kelaman. Mana shuna qilib shu odamni otini shunda jugandan maydonga tushib so'raganman. Ey Usmon aka, bering, bering. Polvon Mamat aka bordi Qirg'izistondan o'tib ketdi u ham. Shu rahmali minadi deb ayantirab turib o'g'inda jugandan ushab jon aka tushing, soatingizga qarab qo'ying. 2 minut muhlat. Vahla halam solaman. 2 minutda solalmasam qaytib kelib beraman. 2 minutda ot tellash mumkinmi? Ha yo'q, tellamay. Tushing aka bo'lmasa. 2 minutda berasizmi degan savolni ham bergan. Beraman. Lekin azartam o'shanga yarasha hali hammada 100 bo'lsa, unaqa paytda 150 ga chiqib ketadi-da davlaniya. Solganmisiz o'shanda? Ha. 2 minutga bormaganda shu ularni maydonni o'rtasida minganman, elni o'sha yerda tortganman. O'sha yerdan sahraman, soatingizga qarab qo'ying. Shuni tepamarraga borsam, mana Shukur aka, Ahror aka, Hoji akani aylantiryapti ekan. Menga endi u paytda umuman kimligi, nimaligi qiziq emasdi-da, men shuni so'rashim kerak edi, xolos. Shu Hoji aka shu ko'tarib turgan paytda shu dumidan shop qoldim, shu yegarga taqadim. Bir irg'iganda chiqdim-da. Shunday soldim. Mana boringki, borib tashab solimni olib u hofizni oldiga kelganimcha 2 minut bo'lgandir. No meni nimamda bunaqa bo'lmagan, shu tezda bo'lgan hammasi. Shu birinchi so'rab, qattiq so'rab menga otim shu bo'lgan. Lekin men savol unaqa bermagan edim. Sizga iltimos qilib mindirishgan otlar. Ha. Kim birinchi sizga otimni minib ber deb sizga iltimos qilgan? Bitta eslanmadim. Eslamaysizmi, birinchi kim bergan sizga? Shularni eslab qo'ymayapman-da. Hayolimga kelmadi. Uzr, kim? Hop, endi 2 yanvarda Zohid Polvon Suyxanda ko'karini oxirgi soldilar mashinaga Kobultga. Zohid Polvon yosh polvonlarimizdan. Ha. Zohid Polvon haqida fikringiz va menga otlari Suyxan ot haqida ikki og'iz gapirib o'tsangiz. Zohid Polvon ham yaxshi polvon. Shunga buyurib turgan ekan. Hech kim Zohid soladi deb ham o'ylamagan. Zohidni o'zi ham o'ylamagan. Bu buyruqda bu xudodan rizq qilib turgan va tars-tars bo'ldi. Soyxonni yaxshiligini mana syomkalarida, uloqlarida ko'rib bilyapmiz, lekin minmaganman. Men zo'r-zo'r bastligini bilmayman. So'rab minadigan otlaringiz ichiga buni ham qo'shsa bo'ladimi? Bo'ladi. Nimaga yaxshi otdi, zo'r ko'zga ko'ringan hozirgi davrda zo'rlik qilib turgan otlardan zo'rlik turganda liboyini so'rab minaveraman. Yangi ot ishqibozlariga, otvozlarga foydali maslahatlaringizni berib o'tsangiz. Endi yangi otvozlarga maslahatim toydan ot qilish qiyin. Yangi otvoz birinchi toy olsam, sekin-sekin minib-minib o'rganib, keyin kattalardan olaman yo shuni ot qilaman deb o'ylaydi. Shu fikrda bo'ladi biz dastlab. Ularga maslahatim toy olmasdan shu 1 yil kechiroq olsa otdi. Bir ul ot olsa deymi. Bu toyni ot qilib olish juda qiyinda, yangi otvozga juda qiyin bo'ladi. Bir kun tushunadi.
bir gün tushunadim. Ha, menga masakan toydan ot qilish dedi. Buni eski otvozlarimiz o'ziga yarasha strasslari bor. Shu eski otvozlarimiz nimaga? Eski otvozlarimiz biya oladi, biyadan bola oladi, yaxshi otlardan bola, sekin u tarbiya qiladi. Uni yillik tajribasi bor. Ha, yangi otvozlarimizda yillik tajriba yo'q. Bunga vaqt kerak. Ularni tushunib olish uchun. Deb o'ylayman. Tojikistondan tanigan polvonlari bormi deb so'rashdi va tanigan o'zingiz yaxshi ko'rib minadigan otlaringiz Tojikistonda. Tojikistonda polvonlar tanimiz. Zo'r deb aytaylik, O'zbekistonda men eng zo'rini so'ramadim. Tojikistonnikini so'raylik. Tojikistonda Rempir deb polvon bor. Keyin Xursand Murod bor. Odil bor. Odil polvon. Diyor polvon bor. Osh. Yana aliga. Dada. Dada ham bor, dada ham polvon bor. Isparada. 5 ta yetadi. Yetadi. Endi otlardan Tojikistonni olli otlari deb qaysi otlarni bera olasiz? Babir endi siz ko'p marotaba u yoqqa chiqib Tojikistonga 3-4 yil bo'ldi, o'tishni boshlagan, shu yo'l ochilganda o'tishni boshladik. Tojikistonda bir ulovda oxirlarini ham soldik. O'sha yerda endi baribir otlarga bunday ahamiyat berasiz-da. Endi o'zingiz ota bormaganingizdan keyin darro zo'rini mina olmaysiz-da. Sekin ko'rib so'raysiz. Haligi Ibrohim nima edi uni? Almas. Almas degan 5 qashqa ot bor. Shuni rasaysh qo'z bo'yirib bil yaqinda mindim. Shu belgi sezonda mindim. Almas. Polvon bitta otni meni mara qilib berishingiz qancha bo'ladi? Endi bilmayman, buni balkim tushunmaydigan yangi otvozdir yoki muxlisdir, bilmaydi-da endi buni. Nimaligini. Biz birovga moncha bersang, buni beramiz degan joyimiz yo'q shetgacha. Ro'para kelib qolsa minib ketaveramiz. Haligi qalbiga tuyib qo'yganini olib ketaveramiz. Yo'q bo'lsa duo qilib qo'ysang ketaveramiz. Shu javob berdingiz-da. Ha? Aniqroq javob bering. Siz baribir borganingizda o'zingiz sog'lig'ingiz bilan riskavach qilasiz. Ha. Nimadir bo'lib qolishi bor, xudo ko'rsatmasin. Baribir nimadir umidda borasiz. Ha, to'g'ri. Haligi to'rtingiz sog'lom otib ketdingiz. Şu otni egasi olib ketish kerak deysiz. Siz shunday o'zingizdan o'zingiz borib uloq chopib ko'rsangiz. Yo, endi ham bo'lmaydi. Yo, bo'lmaydi. Ha, endi otvoz ham shunday borib choptirib kelaman deb kelmaydi-da uloqqa. U ham qalbiga qanchanidir tugib keladi. Endi o'zi bersa barakali bo'ladi. O'zi xohlab berganini olasiz, siz bitta summa etmaysiz. Yo, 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 yo. Shu kungacha ham etmaysiz. Yo, yo. Qoyir qoldim. Andijondan atxamagani krasavchik otlari haqida ham gapir bo'lsangiz. Krasavchik. Jonavor zo'r ot bo'lgan, mazza qilganman. Men ko'p minganman ot. Ko'p minganman. Yaxshi ot. Ha. Rustam polvon, bu yilgi sezonda, ya'ni tugagan sezonda Tojikistonga O'zbekistondan olib o'tib mingan otlaringiz bo'ldimi? Bo'ldi. Qaysi otlar? Odingizda bordik. O'zimizni Ko'kyo'lda bordik, dadamning otini. Qodirovni Grantini bordik. Uchalasi faqat. Keyin Shkoda degan arqa ota bor debdi. 4 ta ota bor. Qaysi birida marra qildingiz? Oqdengizda qattiq mehnat qildik, o'sha polvonlarga qaradik-da, bir uch qo'l ko'targizgan ulog'imni berdik. O'sha endi o'ziga solamiz degan paytda ulog' ham kuchayib ketdi, keyin otam charchadi, ko'p mehnat qildi. Keyin Ravshan ukamga mindirib Grantni, Qodirovni Grantni o'shanda soldik. Ukam soldi. Keyingi savolim hammaga mashhur. Siz o'zingizdan maza qilib minadigan hozir o'tirganimizda ham aytdingiz chempionat haqida.
Otabek Umarovning chempionatlari haqida ikki og'iz gapirib o'tsangiz, qanaqa hol, uni tarixi siz bilar ekansiz hozir. Bilmasdan aytib qo'ydingiz. Chempionni birinchi o'sha Qirg'izistonda baqa kelmasdan oldin haqida Olabuqadamida, Olabuqada minganmi? Minganmi? O 2 soat meni yurganman gelan ichida. Biz shunchaki otaylarni ko'rib o'tganimizda Umid akamining qatnashganimiz bor edi. Shu mindirgan edi. Men dedi. Meni bir 2 soat mazza qilganman. Gelan o'rtasida. Hech qancha o'tmay keyin baqa kelgan. Mana hozir endi baqa o'tgandan keyin zo'r otdi endi. O'sha zo'r otlardan bittasi. Hani yoniga alay qo'shildi. Men mindim bir marta mindim bu chempion. Shu Namanganda ulovda. Maraqildiz. Ha, birinchi marrani soldim. Juda katta emasdi ulovimiz. O'rtachoq edi. Birinchi marrani soldim. U Qirg'izistondagi paytda ham shu qamchisiz ovozga choparmadi? Ha. Bola edi endi hatto men 3 yoshligida minganmidim. Yoki Karim aka shunaqa tarbiya qilib qo'ygan bo'lar demoqchiman-da. Yo'q, baribir polvonni nimasi hissasi bordi. Karim aka. Ha, aqda Qirg'izistonda bunday tikka-tikka solinar. Ha, bu baqa o'tgandan keyin faqat Karimni tarbiyasini oldi. Biz minyon paytda mana yaqinda minyon bo'lsa, shu tayyor otdi. Shunday qildim, birinchi marta aldik. Bazan bo'lsa. Polvon sizga kattakon rahmat. Intervyularni yaxshi o'tkazdigan umiddaman. Bir sizga yoqmaydigan bir nojo'ya savol bergan bo'lsa, uzr so'raymiz. Yo'q. Shu bizani mehmon qilib dasturxon yozdingiz, Alloh rozi bo'lsin. Endi sizga bir taklif bor. Bizada shu intervyularni oxiriga shunaqa bir tanlov qilish taklif beramiz. Agar polvonlar rozi bo'lsa, muxlislar uchun siz intervyu berdim deysiz. Endi muxlislarga ham bir savol ajratadigan vaqt keldi deb o'ylayman. Savolingiz bo'lsa, bersiz, shu muxlislar shunday topishsa, qanaqadir bir savolim qo'yasiz, o'sha savolimni olishadi. Xohlasangiz bitta, xohlasangiz 10 ta savol qo'yasiz, lekin har bitta savolga bittadan savolim bo'lishi shart. Yoki bitta qilib katta savolim qo'ying, bitta savol bering. Tanlov agar xohlasangiz savolni berishingiz mumkin. Savolim shu Jizzax Sirdaryo o'rtasida. Shu birinchi o'sha tomonda birinchi solgan ulag'im endi. Birinchi solgan ulag'im qaysi otdi? Nimaga solgani? Shu. Shuni topsa endi shu otlar qasdan, to'rtta tuyo odam qasdan o'sha o'yinni orttirdim, muxlis o'ziga yarasha muxlis orttirdik. Nima topgan bo'lsak, shuni orqasidan qildik. Men shu savolga javob topgan muxlisimga toy podarka qilaman. Gap yo'q, jonliqa. Jonliq. Shu haqiqiy muxlisingizga nasib qilsin. Endi savolga yana bir marta aniqlik kiritib o'tinglar, ertaga har xil gap so'z bo'lmasligi uchun. Demak, Jizzax Sirdaryo o'rtasida siz birinchi, ya'ni devonni daryoga, devonni daryoga siz birinchi marta shu mara qilgansiz. Qaysi otdi va nimaga? Nima solimga? Nima solim? Qaysi to'ydaligi muhim emas, chunki aytmadingiz savolingizda shu ikkita narsani aytishsa, qaysi otdi va qaysi solimga mara qilgansiz. Shu odamga siz toy podarka qilasiz. O'zingiz qo'lingiz bilan topshirasiz. Bo'ldi, kelishdik. Muxlislar hammaga omad tilaymiz. Shu intervyu tugashi bilan kommentariyada yozib javoblaringizni qoldiringlar. Javobini menga aytmadingiz. Men sizdan so'radim, aytmadingiz lekin. Ko'pchilik mana guvoh, hech kimga aytmadilar. O'zingiz kommentariyani o'qib, shu odam topdi deb aytsangiz, shu odamni siz bilan bog'lashtirib qo'yamiz. Bo'lsa, sizga rahmat katta. Muxlislaringiz bilan xayrlashib qo'yishingiz. Salomat bo'linglar, borlaringizga shukr. Yangi sezonda, yangi Xudo xolasa ko'rinishda yangi azartlar bilan, yangi shogirdlar bilan chiqishlik sizlarga ko'rinishlik barchamizga nasib qilsin. Hammalaringizga Alloh rozi bo'lsin. Rahmat e'tibor uchun.